Assalomu alaykum aziz muxlislar. Infactor kanalda yana yangi ko'rsatuv. Juda aktual mavzu Kaizen. Ishlab chiqarishda samaradorlik va tejamkorlik. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni bizning do'stimiz, akamiz Davron aka Nurboyev. Ishlab chiqarishdagi samaradorlik va tejamkorlik haqida gaplashamiz. Davron aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Davron aka, xush kelibsiz. Men ko'rsatuv boshlashdan oldin hozirgi bitta anekdot esimga kelib qoldi. Muxlislarimiz bir kayfiyatini ko'tarish uchun anekdot bilan boshlasak, bir o'zbek ishlab chiqaruvchi, aytaylik tekstil sohasidagi, yapon shu sohadagi kasbdosh bilan bir vistavkada ko'rishib qopti. Sen nima chiqarasan desa, men mana bunaqa tekstil mahsulot. E, men ham shunaqa chiqaraman. Zo'r, necha yildan beri ishlaysan desa, men 10 yil, men ham 10 yildan beri. Ha, zo'r. Qancha savdo qilasan desa, masalan, oyiga million dollar desa, o'zbek qancha desa, 100 ming qilar ekan, meniki ham millionga yaqin. Zo'r, zo'r. Sani xodimlaring qancha desa, yapon 40 ta debdi. Ha, zo'r debdi. Saniki qancha deb o'zbekdan so'rasa, yapon o'zi 440 ta ekan, xijolat bo'lmasin, 44 ta debdi. Ha, yaxshi deb nima qildi? Birga ujin qilishibdi, choy ichibdi. Yapon ham gastinitsasiga kirib, nomerga kirib ketdi. Bu ham ertalab ham nonushtada ko'rsa, yapon chochlari tikka, uxlamagan. Men qara o'rtayapti. Kechasi bilan uyqum kelmadi. Unaqasiga ham hisoblab chiqdim. Bunaqasiga ham 4 ta ortiqcha xodiming nima ish qiladi degan ekanda. Qarang, 440 tani 44 ta deganda 4 tasi nima qiladi degan ekan. Bugungi ko'rsatuvimiz do'stlar, mana shu yaponlarni har bitta ishdan unumli ishlatishi bir hayotiy tajribasini nomini Kaizen deydi. Har safar sekin ishchi unumdorligini oshirish mavzusi. To'g'ri boshladikmi? To'g'ri. So'z sizga, Davron aka. O'zingizni fikringiz bilan qisqacha Kaizenni bir ta'riflab bersangiz, keyin savollarga o'tsak. Kaizenni bu Yaponiyadan kelgan. Kaizen degani ikkita so'zdan iborat. Kaizen bu degani yaxshilish va изменение к лучшему. Бірге болса, непрерывное улучшение дегені. Бұл нема дегені? Мысалы, производство ішінде әр күні азғын өзгертірсіз, жақсылық тамаңға өзгертірсіз, ақырда өзгертіруші көп біріншіден эффективность ашырады, һәм нарқы түшірады, себестоимости пасра болады. Тан нарқы пасаяды. Ва ішлеп чықарышы предсказуемый. Яғни, мысалы... Олдан тахмин қылыш мүмкін, реджа қылыш мүмкін. Реджа қылыш мүмкін. Хозы, мысалы, бізаны производстволарымыз көпінші одамлы білмейді, қанчы ішлеп чықар оледі. Чүнке мощности бар, лекен bizdan sharoitlarda hech qanaqa оборудование 100% mashinasi ishlamaydi. O'shanga руководитель rahbari o'zi taxminan biladi, mashinchi qila olamiz, lekin po faktu qancha bo'lishini hech kim bilmaydi. Agar siz xohlasangiz, masalan, bir oyda, masalan, 100 ming dona qanaqadir mahsulot chiqarmoqchi bo'lsangiz, bir oy 110 ming qilishingiz mumkin, ikkinchi oy 80 ming qilishingiz mumkin, lekin mana 100 ming dona har oy stabil chiqarilmasa hech kim hozir masalan va'da bera olmaydi. Kaizen o'sha narsani предсказуемый, ya'ni planda reja qilayotganini, planda qilayotganini i ham fakti bir-birini to'g'ri kelishini yordam beradi. Hurmatli do'stlar, hozir efirimiz boshlanishidan oldin Davron aka menga bir narsani aytdilar, Hasan aka, Husan aka. Auditoriyiz, agar pomidor otmasa, mana aybim bor. Chunki hamma o'qigan bilimlarimni mana ingliz tilida va rus tilida olganman. Shuning uchun qaysidir bir terminlarimizni baribir istasak istamasak yo ingliz tilidagi terminlarni, yo rus tilidagi terminlarni ishlataman. Bilmagan joyimga yordamlashib turasizlar deyishdi. O'shaning uchun kam ko'stiga rozi bo'lasizlar, ko'ngilni keng qilib, bo'q choyidanlar birgalikda eshitamiz. Azizlar, siz ham Kaizen iborasi haqida eshitganmisiz yoki eshitmaganmisiz? Albatta izohlarda yozib qoldiring. Qanaqadir savollaringiz bo'lsa, xudo xohlasa savol ikkita nuqta deb savollarni bering va ko'rsatuv tugagandan keyin men o'zim ishlab chiqarish rahbariman, ishlab chiqarish egasiman. Ko'p suhbat jarayonida o'zimga tegishli joylarni oldim. Kommentariyada Davron akamga savol yozsam javob berarlarmi yoki kelajakda ular bilan
muloqotga chiqsak, bir qanaqadir konsultatsiya o'tkazib berarlam degan ko'rinishdagi savollar bo'lsa ham kelajakda ko'rsatuvdan keyin albatta kommentariyalarda yozib qoldirsangiz, biz iltimos qilamiz. Bugun qaysidir savollarga javob topa olmasangiz, kommentariyadagi savollarga Davron aka javob beradilar. Davron aka, menda bitta savol bor-da. O'zbekistonda Kaizen bugün aktual mı? Kerek mi? Kerek emas mı? Mana bir kimlarga kerek? O'zi Kaizen nima? Kaizen bu filosofiya. Filosofiya degani bu sizni stil, mana qanaqa yashash, hayot tarzini. Hayot tarzini. O'shanga kerek mi, kerek emas mı? Bu menimcha sal noo'rin savol. Evet, aha. Men bekorga bermayman, chunki buni birinchi marta eshitgan inson bu nima, u nima bilan yeydi, kimga kerak, kimga kerak emas degan savolni yoritish uchun bu savolni berdim. O'zi Kaizen filosofiya u zdravy smysl asosidan qilingan. Ya'ni bu yerda hech qanaqa masalan yangilik narsalar yo'q. O'zingiz nima to'g'ri o'ylayotgan bo'lsangiz, shu narsa qilasiz va o'sha natijani beradi. Zdravy smysl deganda farosat desak, menimcha to'g'ri so'z bo'ladi o'zbek tilida. Farosat asosida qurilgan narsa. Shunaqa, shunaqa. Demak, bizda har bir kompaniya borki, o'z bilgan holda yoki bilmagan holda Kaizen uslubini ishlatadi. Har doim o'z ustida ishlab borayotgan korxona borki, ular qilayotgan narsani, o'z ustida samaradorligini, o'z ustida ishlayotgan narsani otini Kaizen deyiladi. Shunaqa. Xo'p, ular shu narsani qilar ekan. O'sha men har doim o'z ustimda ishlayotgan narsani otini Kaizen derkan. Yana men bilmagan qirralarim. Hali professor kitobingda yana nimalar yozilgan? Kaizen haqida batafsil aytinchi, men bilmagan qirralarim nimada? Men o'zim bilgan holda yoki bilmagan holda ishlatganimdan tashqari bilmagan holda ishlatmayotganim yo bilgan holda ishlatmayotgan qaysi qirralar borki biznesimda, ishlab chiqarishimda, savdoda yo tijoratimda yoki ishlab chiqarish bo'lsa, xizmatimlarda nimani ishlatishim kerak yanada biznesimni samaradorligini oshirish uchun degan savolga javob beraman. Agar biznesda yoki ishlab chiqarayotganda любой masalan har doim rutinli narsalar bo'lsa, bu degani bu yerda Kaizen qilsa bo'ladi. Tizimlashtirish kerak. Ha. Kundalik qaytarilib turiladigan narsa. Kundalikmi, yo oylikmi, yo kvartallikmi narsa, lekin postoyanni bir xil narsalar bo'layotgan bo'lsa, bu Kaizen qilsa bo'ladi. Bu ham faqat biznesda emas, o'z hayotingizda ham qilsangiz bo'ladi. U ham bir-biriga to'g'ri keladi. Chunki bu filosofiya bo'lgandan keyin, masalan, uyda bolalarni o'rgatasiz, masalan, yerda yotgan narsa joyiga qo'yib qo'yish kerak. Bu ham xuddi shunaqa. Faqat kattaroq o'rinda nima qilinadi? Ko'rsatiladi. Okay, mana men sizni o'tgan yil Dex kompaniyasiga taklif qildim. Men aytdim, Davron aka, men tajribam zo'r, bilimim zo'r, aqlim zo'r, Kaizenni siz qanday bilsangiz, aqlimiz yetkancha u haqida bitta tilda gaplasha oladigan valnada biza. Lekin shunga qaramay, masalam ko'pligidan xuddi olib o'zim osh pishirishni bilaman, lekin ko'chada osh pishir deb borib osh markazida osh yeganim meni vaqtimni tejaydi, pulimni tejaydi. Bir ko'rib bizani ishxonani bir audit qilib bering degan savolda bir murojaat qildim. Bugungi kunda Kaizen tadbirkorligi kimga kerak? Nimani o'zi qilgani yaxshi? Qaysi holatda mutaxassisligiga murojaat qilish kerak? Va nimaga mutaxassisga murojaat qilish kerak? O'zi kim Kaizenga qarshi boshlaydi? Qaysi kompaniyalar? O'sha kompaniyalarga problem bo'lgan kompaniyalar ular o'ylashib boshlayapti. Biz nima noto'g'ri qilyapmiz? Nima qilsak bo'ladiki, sifatimiz yaxshiroq bo'lsin. Tan narxini pasaytirish uchun. Masalan, agar kompaniya ishlayotgan bo'lsa, pribilli bo'lsa, klientlar ko'p bo'lsa, ularga Kaizen kerak emas. Chunki ularda itak yaxshida hamma narsa. Sotuvlar bo'yapti. Agar kompaniyada shu ham narsa yo'q bo'lsa, o'shandan keyin kompaniya yo bankrot bo'lishi mumkin. Yo bu narsa qilish kerakki, boshqa o'ringa chiqish uchun. O'shandan keyin odamlar kelish boshlaydi. Nima qilsam bo'ladi? Qanaqa yordam bera olasizlar? Mana shunday paytlarda yordam beramiz. Yo, men dash boshqa narsani ko'rdim. Men sizga o'tgan yil murojaat qilganimda aslida suvdan tushib ketgan uchun murojaat qilmadim. Dekabr oyida ola olgan suvdamaniki производствоdan samarali ishlamaganini hisobdan ololmagan savdoni hisobda patirini vigidi uchun bo'l tug'ildi-da. Noyabr, yanvar, fevraldan noyabrgacha 100 so'mlik savdo bo'lsa, dekabrda 1000 so'mlik savdo bo'ladi, lekin
производство 300 сумли обслуживает хоты, хана 5 кун. Лекин азу 1000 сумли производство учун, бройлик январь, декабрь, 1000 сумли кепес учун, 1000 сумли 200 квадрат жойми, 1000 квадратли алышке ихтиёжи жок. Икита оборудование торта кылышке ихтиёжи жок. Лекин шу декабрда, шу оборудование кунида 10000 те чыгара алсам, лекин ходымларым 3000 те чыгарыпты. Көрейін, қатты бизнес процесі не эффективный шылауатты деген сауалына мұражат қылдым. Уже мен бошта еткенімі, производство предсказуемый. Ушенні сіз біләс қанчы авардуыңыз борлығыға, и қанчы қыл олейсіз, ушенгі бем олы заказлем ол олейсіз. Шу деген ұшы производство предсказуемый. Чүнкі кризисіміз көп заказ түшкенден кейін, қар дойым көп үшінақы нәсілі болады ке, мәселі, абар өріне бұзылып қолышы мүмкін, адам кеме қолышы мүмкін, кімдір бітті іші, 2-3-ті адам қолышы мүмкін. Ва шүні йоқ сез, бұ нәрсі ұзы йоқ өтші дейләді. Шүні йоқ сез, президентістем ұзы ерады, яш тарафлаға. Харшо, мана компанияның рахбары, Эффект слепоты болады мұны ма үшін консультантылығы мұражат қылыш керек? Көзгі көрінмейді мі? Сілігі оқшыған мұтақасылы келіп, мұражат қығарлығы, немеге ұлы көрмеген насын сілігі көресілі, ұлы қыбермеген насын, неманы қыбересілі, шыларын сәйін ортайлып? Көп жауылады, кампания рағбарылды тұлы малымат болмейді. Мәселі бізі бітті кампания Икіті производственный мощный ішлі отыды, кіті линия. Лекен ұйгырым отыды. Өлі-өлі отыды ке, хозы яны бітті линия опкеламыз. Опкегенден ке, бәрбір Қытайдан опкегенші 2-3-4 ой вақыт кетады. Ва заказ бері отыкен вақытыны ұжы кәме отыды. Лекен, шу кіті линия 24 сот ішлі отыды. Тоқтамастан. Бізі борып, Қысап кітап қуаткенде, мән өзім секундамер білі яңтырып, вақытым өлке кәндім. Бітті машина 30% атырықлы ішіліген сүткәсіге. Екінші машина 45% атырықлы ішіліген. Самарасыз. Нұманы көр дейілі, өлі көрмеген нәрсен? Мәзелі, переналадқа. Яңи, заправ қылышымы, матрицалан әлмәштір іші. Машин тоқтаттып, ішчі барып, кәлт күлчілі ұсулды қыдырген, кейін бошлаген ішчі, кейін тұры кемесі барып, яна башқасын қыдырген. Мамнақы нәрсәләді, бір қыл бір саат, 2 саат вақыт кетерді, пақат ұшу нәрсәні топыш үшін. Әгер, мәселі, қар бітті ішіні олды да құд үшін пакет тұрген болса, бұл президент қарагенде арзымаген пұл. Яна бітті нәрсі әтмақшыдым, шу кайзен философиясы ішіліп шықар отыкен өзгәріші, производсы да ішіде, өзгәріші көп пұл тұрмейді, асасы. Мәселі, мән бұл наборы, немеге қарагенді, линия қарагенді арзымаген пұл. Шу арзымаген пұл яныды бұсы, әнчі-мүнчі вақты ютарды. Үшінші линия алышке ихтиёж болмайды? Ихтиёж болмайды. У мене бітті, мәселі, прем'єри. Сіне аудит қыбересілі, де? Аудити ми қыберіші мүмкін, көрсатіші мүмкін, чүнтір беріші мүмкін. Мәселі, башқа ішіліп шықарыш барғанымызды, өледі бітті линия, ойам құды шу 24 сот ішілі отыды, лекен вақыт кеті омапты кенгі үчәсі қырлы нәрсе бері орышке. Линия нәрхі, адышмасын 500 мін евро атрофлы дейді. Лекен Өлем шу өйлі отыды, яңгі линия алышымыз керек, чүнкі бұл ұйғырам әпті. Бізі консультация қылдық, көрсәттік, өргәттік. Өлі қыген өзгәрішілі нәрхі бәлкі 10 мін долларыды, бәлкі өндің кәмір ойын болып. Сілігі төліген пұл мүй, өлі өзі кеткен қаражаты мүй? Кеткен қаражаты. Сәң консалтинг өмімес? Өлі Шу қыген қаражатты кейіншәлі қам президент участкілігі бейім олы шығар берді, мақсалатты. Яғни, екінші линия олыш үшін керемез болды. Тәқімінен кәмі де 40%-дан 30% кетші
oshirdi. Samaradorlik oshdi. Xo'sh, ishlab chiqarishga faqat Kaizen kerakmi yoki savdo sohasidagi kompaniyalarga kerakmi? Servisga kerakmi? Kimlarga kerakmi? Farqi yo'q, u Kaizen faqat ishlab chiqarishga emas, ofisda bo'lishi mumkin, savdoda bo'lishi mumkin. Bo'l bo'lsa kerak, bo'l bo'lmasa kerak. Bo'lsa, rutinni ish bo'ldi deb aytishdi xodimlarimiz. O'shaning uchun agar yaxshi eshitilayotgan bo'lsa, yaxshi ko'rinayotgan bo'lsa va efir yaxshi davom etayotgan bo'lsa, plus qo'ysangiz, keyingi savollarimizni davom ettiramiz. Tak. 26 qani. Yo'q, live broadcast eriman deb efirni ko'rmayman. Bo'ldi, ketdi. Xo'p, efirimizni davom ettiramiz. Texnik nosozliklar bo'ldi, internetda qotish bo'lgan, chunki translyatsiya kompyuterni perezagruzka qilishdi. Azizlar, biz Kaizen mavzusi, ishlab chiqarishda samaradorlik va tejamkorlik mavzusini yoritayapmiz. Ko'rsatuvimiz mehmoni Davron aka Nurbayev, Kaizen sohasi bo'yicha mutaxassis, ekspert. Davron aka, suhbat davom etamiz. Xo'p, bo'lmasam, men shu savollar sizga berdim. Kaizen o'zi aslida nima? Bu mavzu faqat ishlab chiqarishdami yoki oddiy savdo-sotiqda xizmat ko'rsatish, o'quv markazlarida yoki har qanday boshqa sohalarda ishlatsa bo'ladimi deydigan ma'nodagi savol bo'pti. Men o'zim ham 3 marta Yaponiyaga borganman, 2 marta mana shu O'zbek-Yapon markazi orqali 2 haftalik treninglarga borganmiz. Har bitta zavodlarga olib borishganmiz ana. Toyota'ga, Shiseidaga, Panasonic'ga, boshqasiga. Va kichkina kompaniya, logistik kompaniya, ishlab chiqarish kompaniyalariga ham dars o'tishardi, ham tajriba ko'rsatishardi. Menga nima qilgan joyi, men sizlar bilan urushaman. Har bitta kerak bo'lsa, ishlab chiqarish nimasida xodimni yonida bitta doskasi bo'lardi. Sen kunida shu narsani 100 ta chiqarayotgan bo'lsang, kundaligini har bitta xodim o'zi ko'rib boradigan bir qanaqadir o'zining KPI'lari, ko'rsatkich nimalari qo'yilardi. O'zining ustidan har bitta protsessi men shu narsasiga e'tibor qildingmi? Demak, bugun qaysidir joyda muammo bo'lsa, mana shuni to'g'rilasang, kelajakda yaxshi bo'laveradi. Yoki men oddiy misolni ko'rsataman. Ko'zingizlarning yonida M-Factor loyihasi kundan-kun o'sib boradi. Bugun bu, ertaga mana plaketga qo'yiladi, endi bu narsa qo'yiladi, sekin birdaniga M-Factor mana bunaqa chiroyli sharoit bilan tug'ilmagan. Mana shu efirdan tashqari paytda Hasan akam shogirdlarga kadr mamdo qo'yasan, chiroqqa e'tibor berasan, doq kamerani aylantirasan degani har kuni bitta narsani rivojlantirib borish, takomillashtirib borishi nomini Kaizen deyiladi. Bu har qanday sohada. Qaysi sohangizda bo'lishingizdan qat'iy nazar, inson mukammal bo'lib tug'ilmaydi, korxona ham mukammal bo'lib tug'ilmaydi. Kamchiligi o'zi bilan, lekin niyat ham rahbarda, ham biznes egasida, ham jamoada har bitta kamchiligimizni bugun ko'rdikmi, ertasi kuni shuni ustidan ishlaymiz va buni tizimli ravishda yechimini topib, relsiga qo'yib yuboramiz deydigan ma'noda tushunsanglar, Kaizenni sodda qilib hali akka Sharifda ashula qilib aytdi deydi. Ashula qilib aytadigan ma'nosi aslida shu. Kaizen nima so'zida yapon tilidan shuni bir eslatib o'ring. Neprerivnye ulutshenie. Demak, doimiy tarzda to'xtovsiz. Yana bitta zo'r narsa, men o'zim ham vaqtida o'sha Yaponiyaga borish paytida Hasan aka rahmatli dadamiz Kaizenni bir kitoblarini, audio nimalari bilan nima qilganda ishqozchilikka o'qigan edim. O'zbek-Yapon markaziga borganda yana bir zo'r premyerlarni ko'rishgandik. Masalan, Amerika bilan Yaponlarni o'sha mashina sohasidagi nimasida bir yangilik qilmoqchi bo'lsa, Amerikadagi zavodlar million dollarlik, milliard dollarlik bir narsa qo'ysa, Yaponlar har kuni bittadan narsani, masalan, Toyota'da yaxshilab boramiz deydigan narsani qilgan. U milliardni kuchi hech narsa bo'lmagan. Yaponlarni tizim o'sha kerakcha benzinni iqtisod qilish yo'llarini o'rganishgan, eshigini yaxshi ochilishini, yaxshi yopilishini, hamma narsasini mayda to'g'rilash davomida zavod katta milliardlab pul tikish kerak bo'lmagan.
doğru texnologiyasını, xodimlarning malakasini nima qilgan va Yaponlar Amerika'dan qancha o'tib ketganligini zo'r misollar bilan tushuntirishgan edi. Endi men tushuntirgan bo'ldim, hozir bo'ladi. Menda savollar bor, azizlar. Ko'rsatuvga keladigan mehmonimizni yo taklif qiladigan insonni qaysi kriteriy bilan tanlaymiz? Haqiqatan ham o'zimiz nimandir bilsak-da, o'zimizdan yaxshiroq shu narsani yana shu sohaga umrini, vaqtini bir qanaqadir tajribasini bag'ishlab, ham bitta o'zini kompaniyasidan tashqari bir nechta kompaniyada bu narsa qanaqa ishlaydi degan ma'noda yondashgan inson sifatida Davron akam chaqirganda, Davron aka O'zbekiston korxonalarida Kaizen nuqtai nazardan boyatingiz samaradorlikni chaqirishdi. Chaqirsa nima oladi, chaqirmasa nima oladi? Chaqirsa nimadan yutadi yoki nimadan yutqizadi? Va chaqirmasa nimadan yutadi, nimadan yutqizadi? Balki men chaqirishim kerakdir degan savolga javob toparman deyapman-da. Agar производствода uyqumayotgan bo'lsa, zakazlar masalan ko'payib ketsa, o'shandan chaqirsa, производствода ishlab chiqarayotganda uzki gorushka degan narsa bor. Shu uzki gorushkani analiz qilib, uni ochib tashab, производствоni ko'paytirish mumkin. O'zi hamma производствоlarda problema bir xil. Sifat, sirio, srok, kadr, srok. Mana shu asosiy to'rt narsa. Shu borsiz cheklingiz bo'yicha bitta ko'rasiz, diagnoz qilasiz. Xuddi men bu yerga chiqib nima edi, Medline kompaniya oti defaktum. Defaktumga chiqib analiz topshirsam, hamma analizga topshiradi. Lekin men o'zim uchun kashf qilaman, qatta muammoim bor, qatta xotirjam bo'lsam bo'ladigan. Xuddi shunaqa korxonalar haqiqatan ham hozir raqobat oshayotgan bir paytda shu kaizen bo'yicha mutaxassisni jalb qilib, bir kelib audit qilib bering desa, shuni analizini oladi. Oke, bu ketishda bo'lsa infarkt bo'lasiz, lekin menda qisqa holatingiz yaxshi ekan degan analizi natijasi bo'yicha o'ziga uski zonasini boshqarmani ko'radi, to'g'rimi? Nimalarni ko'radi? O'sha to'rtta narsani ko'rgandan keyin nima xulosaga keladi? Odatda borgan joylaringiz bir success story bilan yoki story uspexi, story krahalarni aytib bering. Endi masalan, Husan aka bo'yi aytgan Toyota kompaniya to'g'risida aytdilar. Toyota kompaniyasida masalan, ularda brak degan narsa, ular xursandchi bilan nima qilishadi? Qabul qilishadi. Masalan, ishlarga yetilgan, agar brak bo'lsa, bizga olib keladi. Brak bo'lsa, sizlarga hech narsa bo'lmaydi. Lekin shu brakni brak ustidan ishlab dash brak kelsa, o'shani suyaman. Qimmat kechamiz. Qimmat tushamiz emas, reputatsiya. Reputatsiya ularda adeli bor. Masalan, brak chiqib qolsa, paydo bo'lsa, o'sha adelga hamma informatsiya keladi. Shu adelni butun adel ishlaydi, shu brak qatdan chiqdi, endi nima qilish kerak, shu brak ikkinchi marta chiqmasin. Sababiga borishadi. Sababiga borishadi. Nimaga? Chunki ular o'sha otiki brak boshida 0 qilsak, narxi pastroq bo'ladi. Chem oxirida o'zgartirishi. Men Braziliyaga borgan edim. U ham katta avtomobilning konsern zavodiga borgan edim. Braziliyada profsoyuzlar juda kuch ko'p. Ish unumdorlik, samaradorlik. Ish haqi ham juda narxli past. Lekin ko'p odam ishlayapti. I borganimda men endi savol tug'ildi. Masalan, Toyota'da brak qancha desa, ularda 0 deydi-da. Chunki 0 ga olib kelish harakat qilishyapti. Bularni so'radim, sizlarda protsent brak qancha desam, 20% deyshti. Men tushunmadim. Men yana bir marta so'radim. Brak protsenti qancha? Shu pozvolitelniy, то есть допуска 20% gacha. 100 ta mahsulotda 20 ta brak chiqadi. Brak chiqdi. Endi brak har xil bo'lishi mumkin. Qaysidiri balki rangi to'g'ri tushmagan, qaysidiri balki ishi sal qishi turgan. Lekin ularda alohida bitta liniya bor. Shu brak chiqqan mashina o'sha yerga olib kiradi. Va o'sha yerdan nima qilishga harakat qilishyapti, tug'ilishga. Agar o'xshamasa, shu brakga dash perevodga ketadi. O'xshasa, chiqib ketadi. Bu ham mana как бы ikkita Uyam avtomobil kompaniya, uyam katta avtomobil kompaniya, lekin podxodi har xil. Bu juda ko'p rag'barga bog'liq. Agar rag'bar xohlasa, filosofiyaga, filosofiya o'shandan o'zgarish bo'ladi. Agar rag'barni xohlamasa, befarq bo'lsa, befarq bo'lsa, o'shanda hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi.
Mesela Uzbekistan'dan bir bitti kampanya borgan edik. Rahbari bizdeki kaizen kere, okuganma, bileme, yordam biriyle de iltimos kıldı. Lekin aslında bir fark, ulagi bir fark bo'lgandi. Ulagi faqat kerak ediki, işte bizden korxonamizda kaizen o'tkazdik deb. Devlet korxonasi xususiymi? Xususiy korxona, lekin ulada o'sha kaizen nima bo'ldi? Xuddi Yapon kompaniyaga o'xshab zonalı çizdik. Mesela bu zona Adruzki, Gatov Tavar. Tamam, adam yürü degen, bu da maşin yürü degen. Maşin akıllık, uşağından toxtadı. Lekin aslında, kaizen, samaradarlı kampanyaya ulaga aylanmadı. Qaray, ben hozir siz bilan gaplashmoqmi, yorqin misol bo'lish uchun. Klientlarga hali coverda savollar bo'ladi-yu. Sen meni ishontir, muhabbatingga deydi-yu. Boring ana ertaga byudjetni ham ajrataman Davron akamga bir kelib ko'rib bersizlar. Ko'zimizga ko'ringan ko'rinmagan kamchilik. Men ertaga siz sifatimga shuni Davron aka bir ko'ring, kamchiligim bo'lsa ko'rib bering, tavsiyalar qiling, audit qiling. Keyin haqiqatan meni kamchiliklarim bo'lsa o'zgartirishda meni bolalarim aqli yetgancha, tajribasi yetgancha nimandir qildi, nimandir qilmadi. Dashu je fikslipati bor. Skladım yetmeyapti deyapti-da, yana 200 kvadrat joy olishim kerak deyapti. Balki shu skladım o'zida shu mollarimni bir qanaqadir optimalroq bitsam, men 200 kvadratga pul to'lagandan ko'ra sizning xizmatingizga pul to'lasam, skladım audit qilib berib, производство audit qilib berib, adil zakazimni, marketingni, dizaynni, kompaniyamni ham ichiga kirib, polni audit qilib menga tavsiyalar bera olasizmi yo'qmi? Agar ruxsat bersangiz, bu savolingizga boshqacha javob beraman. Bir kun ayolim menga aytdi. Bizda kuxnada joy kam. Yangi yana ortiqcha joy kerak kuxnada. Hammasi sig'mayapti. Boshqa kvartiraga almashtirishimiz kerakmi yoki boshqa vaqtda qilish kerakmi? Chunki sig'mayapti. I как раз o'sha paytlarda mana shu narsani o'rgatyotdik, o'rganyotdik. Xo'p qani bir ko'rilik, nima bor, nima yo'q. Butun shkoplar ochib tashadi. Hamma narsa chiqardik. Men bu ishlatasam 1 yilda bir marta ishlataman. Buni ishlatasammi? Buni vabshe ishlatmayapman. Buni uchun. Hamma narsa bittadan-bittadan qarab chiqdik. Har kuni ishlayotgan narsa o'zi balki 20% chiqqanmi, balki 30% chiqqan. Qolgani kerak bo'lib qolishi mumkin. Bir xil narsalar 4-5 yildan turgan narsa kerak emas narsalar. Hammasi chiqarib olib, optashib, yangi kuxna bo'lib qoldi. Yaqin. O'shanga xuddi shunaqa любой производствода ham, masalan, bir xil narsalar borki, pul to'langan, og'ir bilan tushgan narsalar, uji kerak emas, lekin yotibdi. Balki shu narsa agar kerak bo'lsa, sotgan ma'qul, yoki tashlab yuborgan ma'qul, yoki kerak bo'lsa boshqa bir skladkami yoki o'zaro bir xarajo har bir kompaniyani o'zining kerak-kerak emas narsasi bor. Siz borganingizda siz bilmaysizmi, bu kerak-kerak emas. Siz mening xodimlarim bilan gaplashib chiqasizmi? Bu juda yaxshi savol. Bo'l, meni как учредитель bo'lim boshqa, korxonaning direktorini bo'lib boshqa, производство начальнигини bo'lib boshqa va производствода deldi ishlayotgan 15 ta xodim bo'lib boshqa. Men в конечном итоге savdom osh uchun производство menga 100% nagruzkada ishlayapman degan joyda sezonda 200% ishladim. Lekin joyimiz kattaroq bo'lganda, yana 8 ta xodim bo'lganda, yana 3 ta avarudni bo'lganda, siz aytgan 700 so'mlik savdoni olardik, hozir men sizni 100 so'mingizni 200 so'm qildim deb o'tiradi. Men undan ko'ra Davron akani chaqirginda dekabrdami, noyabrdami deb pajar paytda chaqiraymi? Yo zarani yanvarda xotirjam 1-2 oylik ishingiz bo'ladimi kelib audit qilish uchun? Chunki menda asosiy bo'l dekabrda bo'ladi sezonda. Mana siz berayotgan savol juda yaxshi savol, chunki biz borganimizda biz производствода ishlab chiqarishda o'zimiz o'zgartira olmaymiz. Bu o'zgarishlar xodimlar qilishadi. Biz o'rgatish mumkin, ko'rsatish mumkin. Masalan, mana buni qilsak qanaqa bo'ladi yoki mana buni qilsak nima bo'ladi? Eksperimentlar qo'ysa bo'ladi. Eksperiment narsa degani masalan, ular qilayotgan ishlayotgan qanaqa ishlayotgan bo'lsa,
i boshqacha ishlashini ko'rsatyapmiz. Protseslarni o'rganamiz. Protseslarni, protsesni o'rganamiz, vaqtni olib, hamma narsa o'lchab, birga o'tirib, keyinchalik idealni protses chizamiz. Undan keyin eksperiment qilib, prezidentga chiqib, ishlab chiqarishga o'sha yerda qilamiz. I keyin nimasam ko'rsa bo'ladi, natijasini ko'rsa bo'ladi. Masalan, bitta kompaniyamiz bor edi. Endi men kompaniya otlari aytolmayman, chunki konfidensialniz degan narsa bor. Kelishuvlar bor. Kelishuv bor. Lekin mebelni ishlab chiqarayotgan kompaniya, ular ishlab chiqarayotganda 5tadan partiya qilishardi. 5tadan. Biz so'radik, nima 5tadan partiya hosil? Chunki raskroy qilayotganda 5ta qisqasi o'shandan optimal chiqyapti. Lekin masalan 5ta partiya bo'lsa, bu degani masalan 5ta sikli bor. Раскрой, сборка, покраска, фурнитура ва албатта. Har bitta protsessga bir hafta vaqt ketardi. Bu degani 0 dan boshlab oxirgacha qilish uchun ularda 1 oydan oshiq vaqt ketardi. Mebel sifatli juda zo'r. Odamlar juda xohlayapti, lekin bizning vaqtimizda ko'pchilik masalan bugun kelyapti, ertaga kerak. Maksimum 1 hafta ichida kerak. Masalan, 1 oy vaqt bir xil paytda bo'lmaydi. O'shanda ular klientni yo'qotadi. Biz etdik, masalan, uni bittadan raskroy qilib, bittadan qilsak nima bo'ladi? Yo'q, biz shunaqa ishlamaymiz. Perenovatsiya qilishimiz kerak, oborudovaniya ko'p vaqt oladi. Lekin hisob kitob qilgandan keyin shu narsa chiqarish uchun bir oy emas, har bitta pozitsiyaga bir kundan ketgan bo'lsa, bir haftada chiqardi. Eksperiment qildik. Eksperiment xuddi shu narsa ko'rsatdi. Lekin yana bitta narsa zo'r chiqyapti. Agar siz bittadan qiladigan bo'lsangiz, partiyani tushirdingiz, o'shandan zapaslar kamayadi. 5ta qilayotganingizda bittasi qildingiz, sotdingiz, qolgani skladda turibdi. Likvid bo'lib turib qoladimi? Ne likvid emas, skladda bo'lib turibdi. Joy oladi. Joy oladi, ya'ni. Keyin zakaz kelgandan keyin ikkinchisi beradi. Uchinchisi beradi. Lekin mana shunaqa paytlarda joy oladi birinchi. Ikkinchidan bu оборотный средства. Bu ham zamorozka bo'ladi. Uchinchida brakam ko'payib ketyapti. Chunki ko'rinmayapti. Bittasini qilishdi, bo'ldi, chiqib ketdi. Agar masalan qanaqadir kichikni brak chiqqan bo'lsa, uni borib zapchasini almashtirardi, dalish ishlarardi. Pasroq qilganingizdan keyin, kichikni partiya qilganingizdan keyin har xil problema chiqishni boshlaydi. Birinchidan sifati. Sifat yaxshiroq bo'lishi kerak. Ikkinchidan, masalan, быстрый пенальтика degan instrumenti bor. O'sha qanaqa ishlashini. Uchinchidan, har bitta оборудованияning o'zining vremya bor. Ishlayotgan vremya takti deyiladi. O'sha vremya taktiga qarab, har xil оборудование har xil skorostlik bilan ishlayapti. Vremya taktini topib, optimalni qilsa bo'ladi. O'shandan keyin yana ishlayotgan odam soni ham chiqyapti. Masalan, kimdir 2ta stanokda bitta narsa qilishi mumkin. Qaysidir stanoklarda ko'proq odam kerak. Shu tarafdan qarasangiz, prezidentni pulni o'zgartirish kerak. Masalan, siz bu aytayotgandingiz, skladimizda joy yo'q, boshqa sklad qilishimiz kerak. Xuddi shunaqa savollar bilan boshqa o'sha mebel chiqaradigan kompaniya bizga kelgan. Склад emas, sexga kirsangiz, sexda hamma yo'q zagotovka, zapasda turibdi. Hamma yo'q. Joy kam, yurishga ham joy yo'q. Partiya qanchasi? 100ta dona. Har bitta partiya chiqarayotgan 100ta dona. Kamroq qilsa bo'ladimi, yo'qmi? Masalan, olinayotgan partiyalar qancha? Asosiy 12ta dona narsalar o'sha komplektda olinadi. Xo'p, 12ta dona qilsa bo'ladimi, yo'qmi? Yo'q, uni ani qilish kerak, buni qilish kerak. Oxirida yana bir marta eksperiment qildik boshqa prezosida. U ham shu eksperimentni ko'rsatdi, shu partiya kamaytirsa, ancha-muncha plus tomonlar ko'proq.
Oxirlarda, lekin o'sha kompaniyalarda rahbarni o'zi bizi bilan yurib, o'zi qarab, o'ziga kerakli narsa topotdi. Bu qilgandan keyin zapasi kamaydi, joy ochildi, qo'yayotgan abarudulnaga yana yarim tsex joy chiqdi. Bo'shadi. Maqsad mana hozir raqobatda arenda oshyapti, oyliklar oshyapti. Bir paytlarda arendadan arzon to'lagan odamlar majbur bo'ldi, o'sha oldingidek arzon emas, qimmat bo'lib ketyapti. Marja kamayyapti, raqobat oshyapti. Xodimlar oldin 100 so'mga ishlagan bo'lsa, hozir 200 so'mga ham qoniqish hosil qilmayapti ustalarga. Endi hali kechagi million tuda million suda emas, har bir so'mni o'ylab ishlatadigan davr kelganda kompaniya taqdiri nakano turibdi dedi. Xuddi o'sha tishim og'riyapti, o'sha kechasi borib doktorga uzdirib bo'lsa ham og'rig'ini qoldirishim kerak, pasharni tushit qilishim kerak degan kompaniyalar bo'ladi. Bugungi kunda siz shu narsani sezyapsizmi? Raqobatda haqiqatan odamlar buni muhimligini asosnomat qilishyaptimi yo'qmi? Albatta bu narsa bor. Bo'yi siz so'radingiz, masalan, qachon shu o'zgartirish qilsa bo'ladi? Pik paytlardami yoki nisha sezon paytlarida? O'zi aslida konchi nisha sezon paytida qilganingiz yaxshiroq, chunki vaqt bemalol, odamlar baribir o'rganish kerak, ko'rish kerak. Shu baribir sizda ishlayotgan xodimlaringiz yaxshiroq hammalardan yaxshi biladi. Nima qilsa bo'ladi? Efektivnost ko'paytirish uchun. O'zi o'sha постоянное улучшение nimaga qilinadi? Efektivnost oshirish uchun. Javob o'z ichimizda, aslida o'shani topib o'ziga berishimiz kerak. To'ppa-to'g'ri, chunki biz faqat nima qila olamiz? Biz sizga boshqacha yo'lni ko'rsatishimiz mumkin. Boshqacha tarafdan ko'rsatishimiz mumkin. Asosiy shu, sizni ko'rayotgan narsangiz tashqaridan qarang. Tashqaridan ko'rsatib yoki ugl zreniya sal ko'paytirib, o'shandan siz ko'p narsa boshqa narsa ko'ra olasiz-da. Asosiy shu, chunki bu hammasi tomonidan o'sha zdravy smysl asosidan logistika bo'yicha siz so'rayotgandingiz faqat ishlab chiqarishdami yoki masalan savdodami, любой narsa qildi hisob, chunki bu asosiy logistika. Qanaqa siz operatsiya shunaqa qilasizki, shu общий protsesslar soni, jarayonlar. Protsesslar soni balki kerak emas protsesslar ham olib tashlashi, shu hamma narsa inovatsiya qilib qilsangiz, o'zi время выполнения заказа degan narsa bor. Shu время выполнения заказа bu xronometraj. Boshlagandan keyin oxirga chiqib. Shu время выполнения заказа qancha kamaytirsangiz, shuncha yaxshi. Chunki agar masalan biz hisob-kitob qilayotganingizni ko'rsangiz, оборудование masalan men bu chashka ishlab chiqaradi. Abrun ishlayotgan payt juda past. Qolgani asosiy qismi bu время между operatsiya, o'lcha, bilmasa qo. To'p to'g'ri. Mana shu vaqtni kamaytirsangiz, unumdorlik oshadi. Ha, to'p to'g'ri. Xo'p, azizlar, mana bizani hozir 92800 ga yaqin muxlis tomosha qilyapti. Bugun xudo xolasa statistikamiz bo'yicha 93000 ga yetadi. Har kuni o'rtacha 500 tadan qo'shilib borilyapti. O'shaning uchun mana 93000 ga yaqin muxlisimiz bor yo'g'i 36% muxlis tashkil qilar ekan. Aslida 250 mingdan ziyod inson bizani oxirgi mana shu 28 kunda tomosha qildi. Agar siz bizani tomosha qilayotgan bo'lsangiz, shu bizani kanalimizga obuna bo'ldingizmi, bo'lmadingizmi? Bo'lgan bo'lsangiz plus qo'ying, bo'lmagan bo'lsangiz minus qo'ying va albatta tavsiya qilamiz plusni qo'yib obuna bo'ling va do'stlaringizga tavsiya qiling. Kelajakda o'zingizning biznesingiz samaradorligini oshirish uchun, hayotda ko'proq foydaga ega bo'lish uchun va hali dehqonlarda bir yaxshi ibora bor-ku, 1 gektarga 10 sentdan hosil oldim, 20 sentdan hosil oldim dedi. Bitta gektardan, bitta shu biznesingizdan, bitta berilgan imkoniyatingizdan, bitta berilgan do'koningizdan, bitta berilgan magazinizdan qancha pul kachat qilasiz? Shunga o'xshagan savollarga javob topish uchun albatta bu va boshqa-boshqa mavzularda o'zingizga kerakli savollarga javob qidiring. O'shaning uchun albatta obuna bo'lish tavsiya qilamiz. Menda bitta savol bor-da. Siz Kaizenni e'tiborsiz, samaradorlikni e'tiborsiz, ana McDonald's asnovatel degan film ko'zimga kelyapti. Qattiqli stadionda chizib, boshqa narsalarni qilib, mashtab qilishdan oldin McDonald's kitobi, kinosi edi. O'shaning uchun azizlar McDonald's
Asnavatil degan kino bor. O'shani ko'rganmisizlar, ko'rmaganmisizlar? Ko'rgan bo'lsanglar, ko'rganman. Ko'rmagan bo'lsa, ko'rmaganman deb yozinglar. Va albatta tavsiya qilaman ko'rish. Chunki McDonald's mashtab bo'lishiga eng katta muvaffaqiyat omillaridan biri o'sha samaradorlik, tejamkorlik. Har bitta kvadrat metrga odam bunda hali raqsga o'xshab tush kerak, bir-birimizga xalaqit qilish kerak emas. Kichkina joydan unumli ishlatishimiz kerak deb faqat shunga fokus qaratgan. Balki McDonald's asnovatel degan kinozdan tashqari Hasan aka, Davron aka, Husan aka, mana bu kino ham bor, tavsiya qilaman desanglar, shu hali samaradorlik oshishiga oid filmlarni albatta nomini yozinglar, biz o'zimiz uchun ham yangi filmni kashf qilgan bo'lamiz va bugun borib shu Kaizenga oid mana bu filmni ham ko'rib qo'yishim kerak degan fikrga kelamiz. Davron aka, o'sha samaradorlik, asnovatellar, mana hozirgi kunda joylar cheklangan, ko'chada kimdir pizzeriyaga, biznes sentrdan bundan-bundan joy olsa ham o'sha joyda maksimum ishlatish kerak. Bu ham Kaizen-a, mana shu KFC-ga boramiz, pizzeriyaga boramiz. Bugun joylar cheklanayotgan paytda ayniqsa Kaizen-ni men bilaman, mebellar, bir xonali uyda mebel transformerlar, hammasi Kaizen. O'shaning uchun keling bizada boshqa savollar aytamiz. Masalan, deylik, kompaniyasiga keladi. Davron aka, shu Kaizen degan ko'rsatuvdan keyin bir chaqirdimi? Chaqirishdan oldin men bu gapingiz uchun chaqirgim keldi. Meni kompaniyamga kelsangiz qanaqa fazillardan iborat bo'ladi? Men biznes egasiman, men bilan gaplashasizmi? Keyin kompaniyamga kirib audit qilasizmi? Keyin stadiyangiz pogruzheniyami? Keyin menga rishenni va tavsiyalarni berib, keyin lecheniyu, bunidreniyu, boshqa stadiyalari va uni vilkasi. Qaysi stadiyaga qanchadan vaqt odatda ketadi? Shularni bir ayting, chunki mana eski kompaniyalar sizga murojaat qilganda 3 kunlik proyektmi sizlarga murojaat qilganingizlar, 3 oylik proyektmi, 3 haftalik proyektmi? O'zi vnedreniye qilayotganda biz audit qilamiz. Audit qilgandan keyin komanda qilinadi. Komanda siz korxonangizdagi xodimlardan iborat. Bitta sharti bor. O'sha Kaizenda ishlayotgan gruppada Kaizen rahbari bo'lish kerak. O'sha odamni birinchidan avtoriteti katta bo'lishi kerak. O'zgartiradigan narsa vakolati bo'lishi kerak. Shunaqa bo'lishi kerak. I ikkinchidan agar kimdir ishi boshlayotgan bo'lsa, o'sha odamlarni bo'shatilmaydi ish xonadan. Chunki masalan kimdir qo'rqadi-da, hozir Kaizen qilsa FX'ni oshadi, men kerak emas bo'lib qolaman, o'shanga yordam bermayman. Shu qo'rquv bor-da xodimlarda. Albatta, albatta. Shuncha yetishmaydimi? Men maza qilib kelib uxlab ketayotdim, hozir Kaizen qilsak, men uxlaganim bilinib qoladi. Papa aytganda ko'timga tepib borishadi ishxonadan deydi-da. O'zi Kaizen qilayotganingizda, masalan, siz xohlaysizki, masalan, skladda qancha joy borligini bilmoqchimisiz? Yoki qancha odam kelyapti, qanaqa kim konversiya masalan bilmoqchimisiz-da? Yoki bitta tochkadan necha pulga sotilyapti? Va shu hamma informatsiya onlayn sifatida odamlar xohlayapti-da. Lekin shu onlayn bo'lish uchun yoki siz borib sabtda masalan programma olishingiz mumkin. $1 million. Yoki nima qilsangiz bo'ladiki, qanaqadir nima o'zgartirsa bo'ladiki, shu informatsiya siz uchun keladigan bo'lishi mumkin. Yoki masalan, tikuchka katta bo'lsa, xodimlar o'zgartirayotgan bo'lsa, lekin sifatda o'sha sifatda bo'lishi kerak. Shu tomonni qarasangiz, balki boshqacha narsa bo'lardi. Balki boshqacha o'rgatardingiz bolalarni. Balki masalan shu tomonda filmni qilib, filmni ko'rsatardingiz. Vaqtni yo'qotmasdan. Shu agar katta kompaniya ko'rsangiz, o'zi shu kompaniyalar hammasi shu narsalarni qilishyapti. Asosiy bitta hozir kompaniya o'zgaryapti, rejalanyapti, kattaroq bo'lyapti, lekin nimaga bir xil kompaniyalar nimaga chiqadi? Tepaga chiqadi, bir xil kompaniyalar qolib ketadi. Qolib ketadi, yo'q ketadi. O'zi mana savollarim bizani ishlayotgan odamlarga ham agar bir fikrlar etishsa, biz ham eshitib yaxshi bo'lardi. Mana men sizlarga savolni beraman, azizlar, bizani tomosha qilyapsizlar. Sizlarni nazaringlarda Kaizen, samaradorlik ko'proq kimga samarali?
yangi boshlangan korxonalarga ham, kichik korxonalarga ham. Yo'q, uje sal o'sayotgan o'rta mashtab kelgan korxonalarga kerakmi? Yo'q, kattaroq kompaniyaga ko'proq. Sizga boshqa savol bor. Boshqacha aytmoqchidim. Masalan, nimaga bir xil kompaniyalar uravni kattaroq chiqadi? Masalan, Boeing yo Amazon yo Google yoki masalan, Pantene Pravi Palmarif'da kuchayib ketadi bir xil kompaniyalarga yo'q ketadi, lekin sifatda yaxshi chiqarayotgan mahsulotda, bir xil mahsulotda masalan, katta kompaniyadan zo'r bo'lishi mumkin, arzonroq bo'lishi mumkin, lekin nima uchun yo'q ketdi, qolgani ishlayapti. Mana shu savol, shu savolga fikrlarni bildirishsin. Xarosho, Boeing, Pantene Pravini bilardiganlar bor, bilmaydiganlar bor. O'zbekistonga misollar bilan ayting, Karzinka bilan boshqa, Royce bilan RTL, yana boshqa bilan boshqa, balkim samaradorlik ishlatgan yoki xalq tanigan va tanimagan brendlar bormi, yo'qmi? Mana Karzinka aytdingizda, makro. Kichkina magazinchiklar ham bor, masalan, u oldida har xil magazinlar bor, lekin kimdir o'sha bitta magazinga kiradi, nimagidir. Lekin oldida 3-4 ta bo'lsa, yaqinroq bo'lsa ham kirmaydi. Ya, hatto kim shu Targ'orat Mirobod. Bitta Anor necha yildan beri ishlayapti, yondagi nima ham bo'ldi, dacha ham bo'ldi, anxor ham bo'ldi, yana o'zbekchikami, nasi ham bo'ldi, yopilib ketdi. Hech baraka topmadi. Siz hayron qolasiz tusan ekan bilan. Yoki mana bitta Gurmani bor, hozir Malayziyski, Nur Malayzi degan. Biz aniq bilamizki, bu Nur Malayzi shu O'zbekistonda to'yishni uzoqqa bormaydi deymiz. Вот bitta savol bor. Balki siz shu javobni ham bilasiz. Olimpiyskiy igr. Olimpiyskiy chempionlar. Birinchi, ikkinchi va uchinchi prizyorlar. Ular necha puldan nimasi olishadi? Prizyor fondi olishadi. И, masalan, 4-chi, 5-chi va qolganlarga necha puldan olishadi? 11 oy ko'proq kerak bo'lsa. Masalan, O'zbekistonda o'sha zlatoy medalga adashmasam 100 ming dollarga berishyotdi, to'g'rimi? 50 ming serebrini, bronza 25, 4-chi o'ringa hech narsa olmasdi. Bu degani 1-chi o'rinni bilan 4-chi o'rinni bilan 100 barobar farqi bor. Lekin bu bitta tarafdan, ikkinchi tarafdan vaqt bo'yicha, masalan, lekka atletika bo'lsa, vaqt bo'yicha nima farqi bor 1-chi o'rin bilan 4-chi o'rin bilan? 4 sekund. Agar 4 sekund bo'lsa, balki 4 sekund ham emas. Bir burun deydi-ya. Bir burun. Chunki foto finish degan narsa bor. Rasmga olinadi, o'sha kimda bir burun sal uzoqroq bo'lsa, o'sha oladi. Bu hozirgi paytlarda 0.00 sekundlarga ketyapti. Bu degani nima degani? Bu degani agar siz qolganlardan, mashinada hozir bo'lgan qolganlardan azgina bir burun sal yaxshiroq bo'lsangiz, 100 barobar daromad. 100 barobar daromad olasiz. Bu raqobatda juda muhim. Azgina slide HD da Brian Tracy'ning kitobida Loshit Paymin Ahmed degan misol bor, xuddi shu narsani aytadi. Qo'shningizdan yoki raqobatchingizdan unaqa katta yutuqqa ega bo'lishingiz kerak emas, bir qadam oldida bo'lsangiz, o'sha bor tenderni ham yutib ketasiz. O'sha qaysi azgina o'z sohangizda davomli ravishda bugun производствода, ertaga отдел продажда, keyin showroomda, keyin boshqa joyda qilingan savershenstvolar bugun bizani kompaniyani yo naplovi ishlaydi yo loserlar safida bo'lib kecha ochiluvdi, bugun zdayotsa bor endi deydigan qancha atrofimizdagi do'konlarni ko'ramiz, juda muhim. Davron aka, kimlar bilan ishlaysizlar va kimlar bilan ishlamaysizlar? Ni fikoyim suvchi, manaqa odamlar bizga qiziqmas, borganmiz, ko'rganmiz, tavsiya qilmaymiz manaqalarga murojaat qilishga. Manaqa insonlar, manaqa kompaniyalar o'zi bizga qiziq degan narsani yordik. Agar rahbar o'zi o'zgartirmoqchi bo'lsa, o'zining kompaniyani o'sha odamlar bilan ishlaymiz. Bittada borganda bilasa, nomiga chaqirdimmi yo xohishi bormi yo'qmi degandek. Ha. Biznes egasi bu narsadan ko'proq manfaatdor bo'ladi odatda. Shunaqa. Bu degani xususiy sektor ko'proq zaintereson, davlat sektori, xalqaro kompaniyalarda bormi mana shunaqa bo'lganda? Xo'ja ko'rsinga chaqiradiganlar. O'zi biz xususiy sektor asosida ishlayapmiz. Sizlar asosiy klientlar xususiy, hatto xususiy sektorda ham biznes egasini zaintereson ham chaqirishadi sizlar. Shunaqalar ham bor. Masalan, bir marta bizni chaqirishdi. Siz aytganingiz Основатель filmida xuddi shu chizib qanaqa yurishlarini ular bitta joydan ikkinchi joydan sex qilib obormoqchida. O'shanda bizga iltimos qilishdi, qanaqa shu sexlar qo'ysak bo'ladi, bitta joy sal boshqacharoq, usloviylar ham sal boshqacharoq. Biz buni audit qildik, analiz qildik, o'zimiz fikrimiz ko'rsatdik, bildirdik.
Endi proyekt tugadi. Pul to'langan, ham narsa yaxshi, bizga xursand bo'lib ketdi. Keyin bir paytdan keyin bir ishlarni ko'rganman, so'radim. Bizga bergan tavsiyalaringiz bo'ldimi, o'xshadimi, yo'qmi? Yo'q deydi. Nimaga dedim? Nima bo'ldi? Mablag'ni oborunga qo'yishdikan. Endi analiz qilgandan keyin men tushundim, shu qilingan narsalar umuman daje hozir ishlayotgan joydan battarroq bo'ldi. Masalan, animation qo'yishdi, chunki bu yerda endi yugur-yugur degan narsa ko'payib ketdi. Daje bir bor emas, 2-3 barobar ko'payib ketdi. Samarasiz. Sababi ventilyatsiyada. Shu ventilyatsiyaga yaqinroq joyga oborunni qo'yishdi. O'shanga polni sikl o'zgartirdi. Lekin bu degani sifatga ta'sir qiladi. Ikkinchidan vaqtga ta'sir qiladi. Uchinchidan ko'p narsaga narxidan narxini oshadi. Oxirida o'sha kompaniya qoladimi, qolmaydimi? Savol tug'iladi. Qarang, bitta ko'zga ko'rinmagan mileage samolyot portlashiga ta'sir qilganda, bu ham xuddi shunaqa kompaniyaning yo'q bo'lishiga ta'sir qiladi. Azizlar, bizda savollar ko'p, sizda ham mashinaqa samaradorlikka oid, kaizenga oid, ishlab chiqarishda, производствода, skladda, biznes protseslarda, tizimda, savdo sohasiga qanaqadir savollaringiz bo'lsa, albatta kommentariyada yozinglar. Mana hozir 115 taga yaqin inson tomosha qilyapti, 70 taga yaqin inson like yoki dislike knopkasini bosgan. 70 ta like turibdi, 0 dislike. Yoqayotganingiz like, yoqmayotganingiz dislike knopkasini bosinglar. Qisqacha reklama tanaffusdan keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Veroni ulab bo'lsak, bo'ldi, ish tugaydi. Nima u Vero? Vero bu plastik truba va fittinglar. 3 qatlamdan iborat Vero trubalari toza xomashyodan tayyorlangani uchun ulanishi juda tez va oson. Qolaversa, yuqori bosimga chidamli. To'g'ri ulansa, Vero trubalar sizga 50 yil xizmat qiladi. Vero 50 yil kafolat. Eng zo'r bank Shveytsariya banki. Eng zo'r soatlar Shveytsariyaning soatlari. Eng zo'r shokolad Shveytsariyaning shokoladi. Eng zo'r vitaminlar Swiss Energy. Swiss Energy Shveytsariya brendi eruvchan vitaminlar. Keyin javob chiqmadimi? Azizlar, suhbatimizni davom ettiramiz. Ko'rsatuvimiz mehmoni Davron aka Nurbayev. Bugungi mavzumiz Kaizen, ishlab chiqarishda samaradorlik va tejamlik haqida suhbatlashamiz. Hurmatli do'stlar, mavzu qiziq. Buni agar yaxshi tushungan do'stlarimiz, ayniqsa tadbirkorlikda biznes egalari bo'lsa, o'zlariga men o'ylaymanki, bitta bo'lsa ham bir yaxshi g'oyani urug'ini olishadi. Xudo xolasa, sekin-sekin ajabmas bir kun kelib, biznesda muammo ko'rilayotgan paytda har bir tadbirkor borki, 100 so'm savdanmi, nima qilsam 200 so'm qilaman, yo 100 so'm foydami, nima qilsam 200 so'm qilaman, nima qilsam ko'proq mijozlarga xizmat qilib, yaxshi daromad topib, xodimlarimizning sharoitini, ishxonaning sharoitini yaxshilab, yana bozorda o'z o'rnimizga ega bo'lishimiz kerak deydigan savol tabiiy va Kaizen deydigan mana shu yapon tilidan kelgan ibora, umuman instrument bu shu yo'lga borishga yordam beradigan bir yaponlarni menimcha 50 yillikmi 100 yillikmi tajribasidan kelib chiqqan bir ideologiya. O'shaning uchun xudo xolisa birgalikda Davron aka bilan shu savollarni, mavzularni ochishga harakat qilamiz. Davron aka, mana suhbatimiz davomida muxlislarimiz yozishyapti. Shu sohada mana tajribalari bor ekan. Romesh Gulanov yozibdilar. Assalomu alaykum. Zavodda ishlagan paytlarimda Kaizen kelgandi. Oddiy qadoqlash xonasida 7 kishi ishlardik. Kaizendan keyin 4 kishi ishlaydigan bo'ldi. Boshida ish o'xshamadi, hech kim ishonmadi. Keyin shunaqa narsa ham bor ediki, o'zimiz o'zgarishni xohlamasdik. Komfort zonadan chiqqimiz kelmasdi. So'ng direktor qat'iylik bilan shu tarzda davom etdi. Asta-asta 4 kishi bilan eplaydigan bo'ldik. Bu faqat etiketka xonasi, yana ko'plab xonalardan ishchilar qisqardi. 24 soatda 3ta smena ishlardi. Ancha ishchilar ishdan bo'shatildi. Lekin effektivnost oshdi. Oyliklarga ham ta'sir qildi, ko'tarildi. Mana yaxshi misollar aytdilar, balkim sizda ham mana shunga o'xshagan yaxshi keyslar bo'lsa,
Bunu o'ziga yarasha bir muxlislarimizga qiziq bo'ladi. Chunki storytelling yaxshida. Men bir narsa qilsang, mana unumdorlik olasan, qilmasang, unaqa ayniqsa hozir raqobat ko'paygan davrda. Mana siz hozir aytgan narsangiz juda qiziqarli bo'ldi. Agar mana kichkina test. Agar o'zingiz xodimlardan bitta narsa so'rasangiz, qanaqa birinchi bu savol javob qanaqa bichin bo'ladi? Ko'pincha yo deydi. Shuni qilsa bo'ladimi yo'qmi? Yo deyshadi. Hatto o'zingiz bilasiz shu qilsa bo'ladigan narsa. Qiyin narsa yo'q. Faqat ozgina o'ylab yo'lini topib qilsa bo'ladi. Shu sal odamlarga nagruzka bersangiz, ularga ishlashni boshlayapti. Haqiqatan shu narsa o'xshayapti. Lekin nima deb so'ramasangiz, boshida yo deydi. Zo'r ibora bor. Infaktor jamoasi unaqa demaydi. Hozir mani olinglar desa, mani oladilar. Hasan aka olinglar desa, Hasan aka oladilar. Bu tomonlama jarayonlarimiz kaizen bo'lib yo'lga qo'yilgan, lekin zo'r ibora bor. Xodimlar oylik oshidan tashqari hamma narsaga sapratiyalikni qilishga harakat qilishadi deydi. Oyligini oshiraman desiz, yo'q demaydi, lekin har qanday o'zgarishda mana pandemiyadan oldin esingizda bo'lsa, bizda jamoada ham 35 ta odam ishlardi. 35 dan 10 kishiga nima qilaman desiz, ham sapratiyalikni qiladi. Yo'q, endi pul kelmayapti. 2 million optirgan bo'lsangiz, hozir endi 1 million fiksa berib turaman, bu yog'ini KPI'ga qilaman desiz ham yo'q deydi. Lekin 2 million kelib turadi, shu 2 million qilsak nima deysiz desa, yo'q demaydi. Mana yaxshi pirmak. Bitta O'zbekistonda bitta zavod bordik. Endi xuddi shunaqa auditor o'tirib, kimdir Ramazon nima qanaqa, главный injener kelgan. Главный injener keldi, endi yoshi kattaroq odam, 60ga balki yaqin. Biz endi savollar beramiz. Shunaqa deymiz, bunaqa deymiz. Bizga qarab, qarab, qarab dedi. Sizlar yosh bo'lib, meni o'rgatmoqchimisizlar deb. Shunda chiqib ketdi bo'ldi. Sen kimsan deydi. Shunda. Men bilasanmi kim, men zavodda egasiman deydi. Sen kimsan, yosh bola kelib, menga nima aql o'rgatasanmi deydi. Lekin biz Rossiyaga borgan edik. Rossiya Avtoprivor degan zavodga bordik. Avtoprivor avtomobil zapchastlari ishlab chiqaradi degan zavod. Katta zavod. O'shandan borganimizda o'shdan trening sifatida bordik. Menga nimasi yoqdi? Kimdan? Ular endi o'sha paytda 4-5 yil kazin qilishyotdi. Men kimdan nima so'ramasam, hech kim yo'q o'xshamaydi degan javob bermagan. Masalan, biz so'raymiz, mana qilsa bo'ladimi? Uni bir ko'rib ko'rish kerak. Farqi yo'q, direktor bo'lsami, eng tagida ishchi bo'lsami, yo uborchisi bo'lsami, hech kim bizaga sapratiyani bermagan. Men uchun bu shok bo'lgan. Chunki bu qanaqasiga bo'lishi mumkin deb kompaniya filosofiyasi. Filosofiya. O'shanda shu kompaniya aytganki, biz hali yer borganimiz yo'q, biz yo'lda biz. Boshlanishdi deb aytishgan. Chunki bu yana bir narsa, yana bir marta aytaman, shu filosofiya, filosofiya o'z hayotingizga qarashingiz, qanaqa ishlashingiz, maqsadingizga qarab xuddi shunaqa ham filosofiya bo'ladi. Davron aka, mana shu men hattoki o'zi mana lazzakamdan bundan necha yil oldin, ammo seri emas, BPM onlayn seri emas sotib oldim. Lazzakamga pretenziya yo'q. O'sha payt ham yo'q, hozir ham yo'q, undan keyin ham bo'lmaydi. Lazzakam pul bo'lsa pretenziya dedilar, yo'q dedim. 5000 dollarga o'sha payt serverni oldim, 5000 dollarga programmani oldim, 5000 dollarga obucheni qildim. Ishlata olmadim. Ayb nimada desa, orqaga qarab lazzakamda emas, serverda emas, ularni borlari kelib o'rganishda emas, xodimlarimiz sapratiyalinisi eng katta mag'lubiyat omili bo'ldi. 5000 dollar programmaga to'lgan bo'lsam, 5000 dollar obucheniga to'ldirdim. Va plus 5000 dollar. Shu odamlarni ongini o'zgartirish, hali oborudniy server boshqadan ham qimmatdi. Biz o'zimiz innovatsion kompaniya deyishimizga qaramay, hali ochiqlikka nima, mana shu kaizenni nidrat qilaman deganda, nidreni qilmoqchi bo'lganini yoki o'sishga harakat qilmoqchi bo'lganini dushmanlari kim, qaysi omillar? Odamlar, xarakter, ekosistema, muhit, o'zgarishga moyillik, korporativ duh, filosofiya. Endi sizga savol. Masalan, mana shuni qiling.
Qaysi barmoq tepada? Chapmi? Yo'q, qaysi biri? Chap tomoniga, o'ng tomoniga. Endi naborot qiling. Nima noqulay, diskomfort. Bu sizni qo'llaysiz. Qiyotgan narsangiz xuddi o'sha, lekin diskomfort. Nimaga? Chunki bu bir qilib ko'ringlar, farqini sezasiz. Chunki bu hozir har kuni bo'layotgan hayotda o'zgarish bo'ldi. Birinchi bo'lib mashinadan sapratchilik bo'ldi. Qo'ysang-chi dedi-da miya. Xuddi shunaqa naqa bo'lmaydi dedi. Xuddi shunaqa hayotdan. Zo'r o'xshatishlik. Qayr. Lekin har kuni mashina qilsangiz sizga farqi yo'q bo'ladi. Bundan qilasizmi, shunda qilasizmi? Vallohi har kuni mashina qilasizlar endi. Xo'p, keyinchi. Qissadan qissa endi Alloh kompaniyaga bir ashlab qo'y. Любой qanaqadir yangilik bo'lsa, bu birinchi bo'lib attarjenni chiqaradi. Lekin siz xohlayotgan bo'lsangiz, egasini, rahbari kompaniya yaxshilikka o'zgartirmoqchi bo'lsa, shunaqa qoladiki, kim o'zgarmoqchi bo'lsa, o'zi ham o'zgaradigan qisi o'sha kastakka qoladi. O'zgarishga moyil bo'lganlar qoladi, qolganlar chiqib ketadi komandadan. Qolganini o'zi komandadan chiqib ketadi. Yo'q, o'zi chiqadi-yu haydab yuborasiz. Endi hali nimojna uchun ne xohish zastaramiz. Endi kelganda hech qachon etimizni shu odamlar haydab yuborishi. U oldindan masalan aytamiz. Kamida yarim yil shu odamni hech kim ishdan bo'shamaydi. Chunki nimaga? Kimdir o'zgaradi o'zini. Kimdir boshini o'zgara olmaydi, lekin ayniqsa eski xodimlar qarshilik ko'rsatadi, bor. Yo'q, loyalni deganlaringiz, avtomobil yildan beri bunaqa ishlaganmiz, siz kimsiz kelib ham taqil o'rgatasiz, deb bo'lmaydi deydi-da. Oqa pulingizni olish uchun kim nazoratda bu deydi. Endi mana savol, agar shu sotrudniklar darsha ishlasa, lekin kompaniya minusga ketayotgan bo'lsa, oxirida kompaniya yopiladi, hammasi qoladi. Lekin vaqtida komanda o'zgartirib to'g'ri yoki gap komanda o'zgartirish emas, gap yo'lni o'zgartirib to'g'ri yo'lga chiqayotgan bo'lsangiz, shu yo'l ham tepaga olib chiqishi mumkin. To'g'ri. Shu yo'lni olib chiqsa foydasi ko'proq bo'ladi. Tushundim, mana hozir raqobat oshayotgan paytda. Biz o'zgarmasak, olam o'zgarmaydi. O'zimiz o'zgarsak, biz hali yo lider bo'lamiz, o'zgarmasak, sapratilikni qilsak, zona komfortidan chiqmasak, boshqalar yetib o'tib ketadi. Biz o'zgarishimizni birinchi navbatda rahbar sifatida, biznes egasi sifatida biz anglagandan keyin xuddi shu narsani xodimlarimizga ongiga yetkazishimiz eng katta muhim omilda, to'g'rimi? Shunaqa. Uni qandoq qilish kerak, shuni tushuntirik. Xodimlarga o'zgartirishni ko'rsatish uchun o'zidan boshlanadi, o'zi. O'sha rahbardan boshlanadi. O'sha kommunikatsiyada qilinglar emas, qilamiz deish kerak. Va nima uchun qilishimizni ko'rsatishimiz kerak. Agar qilmasak nima bo'ladi? Qisak nima bo'ladi, ko'rsatsak, ko'rsatish kerak. Agar mana bitta muxlisimiz yozib o'tdi. Birga qiladigan bo'lsak, o'shanda samarador bo'lishi bo'ladi. Ko'proq bo'ladi. Agar rahbari bo'ldi, qilinglar deb chiqib ketsa, hammasi ham ko'radi, shu rahbari chiqib ketdi, kelamiz deb shunaqa deb o'ylaydi-da. Lekin rahbar ham birga oxirga tursa, birga hammasini chizib, hisoblab qilsa, o'shanda effekti juda ko'p bo'ladi. Mana bitta komment keldi o'sha tepada muxlislarimizdan. Xodimlarni qiziqtira olish kerakmi ekan Kaizenni nima lideringizda? Shu haqida savol bergandim ustad aka, iltimos mumkin bo'lsa. Chunki oyligini konkret falon foiz oshadi deya olmaydimi bu tizim deyaptilar-da. Sen Kaizenni qilsang, og'ayni 100 so'm emas, 2 so'm topishingga sabab bo'ladini ko'rsatsangiz. Chunki men zo'r bitta ibora bor edi, men ukam aytardi, xodimlaringizni deydi, kompaniyani milliard savdosi 2 milliard bo'lish qiziqtirmaydi. 100 dollar pulini 200 dollar bo'lishini ko'rsatsangiz, o'shanga qarab intiladi deydi-da. O'sha Kaizen shuni kompaniyani milliardini xodimni 100 dollarga bog'laydigan bir tizimni agar chiqara olsa, ha bo'ldi, option interest bir bo'ladi. Bitta bunaqa deb. Har xil instrumentlar bor. Shu har xil instrumentni kompaniyaga bog'liq bo'ladi. Masalan, siz mana bu yo'ldan yursangiz bo'ladi, mana bu yo'ldan ham yursangiz bo'ladi. Lekin bu yo'l masalan teks, lekin chuqurlik ko'proq. Bu yo'l aylanib, svetoforli kamro yo'l teks. Yo'l teks normal yetib olasiz. Qaysi bir yo'lni tanlasangiz, sizga o'zingizga bog'liq-da. Bu yerda ham xuddi shunaqa kompaniyalarda masalan, mana qil, mana to'g'ri degan narsa yo'q.
Her bir kampanya, bir xil kampanyalar bo'lsa, o'zini yo'li bor. O'zini yo'li topish uchun o'sha yo'li ustidan ishlash kerak. Masalan, shunaqa kampanyalar borki, yashik pijilay deyiladi. Любой odamni o'zini nima o'ylayotgan bo'lsa, qanaqadir ratsionalizatsiya predlojeniye bo'lsa, o'sha narsani yozib tashlasa bo'ladi. Hozir onlayn qilsa ham bo'ladi. Telegramga tashlab yuborsa bo'ladi. Farqi yo'q. Yaponiyaga borganingiz yashik edi. Yashik. Sani bilan shu pastani bo'lish kerak. Endi rahbarga bog'liq. Masalan, u deydi, har bitta tashlagan predlojeniyaga pul to'lamaydi deyish mumkin yoki kirgan predlojeniyaga pul to'lamay qilish mumkin yoki ekonomik effektivlikka qarab o'shandan pul to'lash mumkin. Lekin masalan, har bittasiga predlojeniya qanaqa bo'lsa ham pul berilsa, 10 ming deylik yoki 100 ming deylik farqi yo'q, kichkina summa bo'lsa ham, 1000 ta predlojeniya bo'lsa ham, shu 1000 ta predlojeniya ichidan baribir shunaqa chiqadiki, effekti juda ko'p beradigan predlojeniya chiqadi. Хорошо. Bir xil payt boshliq qotirib safsata predlojeniya bilan ajratib olish mumkinmi? Yana bir aytaman, maqsadga bog'liqdir, lekin aytaman, ko'proq predlojeniya bo'lsa ham qattangi yaxshiroq bo'ladi, chem vobshe predlojeniya yo'q bo'lgan paytda. Lekin shu nomaga emas, yana ishlash kerak. Shu har bir instrumenti, masalan, ishlamasa, bu degani bu instrument ishlamaydi, boshqa instrument topish kerak deb pastani qarab chiqib ko'rish kerak. Bitta narsa yana bor. Masalan, kompaniya yaxshilik o'zgaryapti, qanaqadir nima bo'lyapti, standart degan narsa bor. Masalan, eng prostoy standart uborka. Farqi yo'q, ishlab chiqarishmi, ofismi yoki nima bo'lsa, masalan, standart uborka degani qanaqa tozalatdi bo'lish kerak, qachon bo'lish kerak, kim tekshiradi, mana shu degan standart bo'ladi. Masalan, ish tugadimi? Станок артиш керек, hamma narsa joyiga qo'yish kerak, instrumentni joyiga qo'yish kerak, zagadovni joyiga qo'yish kerak, hammasini o'chirib, nolga keltirib qo'yish kerak. Nol keltirib chiqiladi. Ofisda bo'lsa xuddi shunaqa, chiroq o'chirib qo'yib, konditsionerni o'chirib qo'yib, checklist o'shagan narsa, lekin oxirgi chiqayotgani shu narsa qilish kerak. Yoki uborchi kelganda xuddi shu narsa qilish kerak. Bu standart. Masalan, ertasi kun boshqa narsa bo'lib qoldi. Mana shu konditsionerni pastdan 24 soat ishlash kerak masalan. Standart uje o'zgaryapti. Konditsioner o'chirilmaydi deb yoziladi. Endi bu katta kompaniyada kerakmi yoki 5 kishilik kompaniya bizga yoki 15 ta odam ishlaydi topsa unga ham o'sha standart qilib checklist qildirishimiz yaxshiroq. Endi 15 kishilik ishlayotgan kompaniya, 100 kishilik ishlayotgan kompaniya farqi baribir bo'lish kerak-ku. Masalan, hozir 15 kishi ishlayapti yoki 5 kishi ishlayapti, farqi yo'q. Ertasi kun yangi bir xodim keldi. Hozir 5 kishi ham narsa bo'ladi, yangi kelayotgan xodim bilmaydi. Bilmasa u oxirga chiqib ketayotganda o'ylamaydi ham shu narsa qilish kerak. Agar standarti bo'lmasa, xo'p, standart qayerda yoziladi? Men plakat qilib osib qo'yishim kerak. Plakat qilsa bo'ladi. Periodikodan переключите palanchi pistanchi pistanchi. To'ppa-to'g'ri. Yo razdivalkasida, yo eshikni oldida, yo bu yerda. Oddiy tozalikka rioya qiling deb hojatxonada yozib qo'yadi, bu ham standart. Bu ham bitta standart. Lekin u hech kim qilmasa, ani yozishni boshlaydi. Bunaqasi qilaylik yoki bunaqasi qilaylik, u ham menga o'xshagan narsa chiqadi. Xo'p, xulosa, mana o'sha savolga javob olmadik, o'xsanakida kelibdi Davron degan aqlli. Ularga bitta savolga javob berib o'tamiz. Ko'rsatuv tugagandan keyin menga shu kaizen qiziq bo'ldi. Limondan limonad qilish maqsadida men bir texnik nosozlik paytida biz Davron aka bilan birlikda yaxshi fikrlarni gaplashib olgan bo'ldik. Bu ko'rsatuv tugagandan keyin kaizen temasi menga ma'qul bo'ldi. O'zim kompaniyamda yana samaradorlik bormi? Mani kompaniyam o'sa oladimi, o'sa olmaydimi? Davron aka tavsiya qilasizlar, tayyormanmi, yo'qmi, ishlayotganmi, yo'qmi degan savolga javob berish uchun ko'rsatuvni ko'rib bo'lganingizdan keyin yoki offlayn versiyada tugagandan keyin tomosha qilayotgan bo'lsangiz, kommentariyada hashtag audit kaizen deb yozib qo'ysanglar. 10 mingta odam ko'rgan kuni Davron aka yo bitta yoki ikkita yoki uchta kompaniyani tanlanglar. Auditdagida keyin savollaringizga javob yozasiz, siz aytasiz, mani kompaniyam pizzeriya, mani kompaniyam mebel, mani kompaniyam paloncha, yo saytim, yo telefonim paloncha desanglar, bular keyin balkim yo bitta yo ikkita yo uchta kompaniyaga bepul audit qilib tavsiya qilib beraman.
nimalarga e'tibor qaratishini degan bir fikrlarni bildirdilar, shunaqami? Shunaqa. Demak, men o'ylaymanki, o'ziga xos bir Anukur Murodxon akamdan bir yaxshi kompliment bo'ldi. Bugun ham bir yaxshi kompliment bo'ladi bugun Kaizen va samaradorlik haqida. Savollarni davom ettirsak, shunday. Haligi savolimiz endi uzilish bo'lib qoldi, ma'no javob bermay qoldik. Mana shu yerda yana boshqa muxlisimiz ham shu ma'nodagi savol berganlar. Dilshod Mirzaahmedov, men shaxsan shu narsaga amin bo'ldimki, ishchilarni qiziqtirmasa qanaqa sistema bo'lsa ham foydasi yo'q ekan. Yoki oylik baland bo'lish kerak, iloji boricha yoki kattaroq abion bo'lib qolsa, o'shandan chiqarib berish kerak deydigan kommentni berdilar. Ya'ni o'sha maqsad, Kaizenni maqsadi faqat uchuriditirli cho'nchagini ko'paytirishga qaratilmagan-ku, to'g'rimi? Buni ishini balki osonlashtirar. Buni agar KPI'ga bog'lagan bo'lsa, 100 dollarni 200 dollar qilishga sabab bo'lar. Shunaqa bir case'laringiz, fikrlaringiz bo'lsa, odatda mana tajribangiz bor-ku. Shu bo'yicha bir fikrlaringizni bildirsangiz, menimcha qiziq bo'ladi. Bitta adnazarchi javobi yo'q. Masalan, mamnaqa bo'ladi, yo'q mamnaqa bo'ladi degan narsa yo'q. Yana bir marta aytaman, bu har bir kompaniyaning o'zini yo'li bor. Qanaqa ishlashini. Kimdir oyligi ishlatadi odamlarni, kimdir sdelni qiladi, kimdir har xil grammatikalar yoki raqobatga o'xshagan narsalar bor, kimdir padar qilib beradi, kimdir pahlopit paplichi qiladi, u ham bor, kimdir yoshining gap e'tirof o'zini, masalan, rukvoditelmi yoki egasi bilan o'zini bo'lishi mumkin. Bitta любой variant bo'lishi mumkin. Bu oiladagi farzandga o'xshaydi. Sizga pul beraman desangiz ham o'qishga qiziqmasa qiziqmaydi, sizga malades desangiz ham kechasi bilan dars qilib besh olishga intiladi. To'ppa to'g'ri, lekin eng asosiy narsa nima qilayotgan bo'lsangiz ham uni oldindan bu eksperiment yana deyiladi. Eksperiment oldidan bir o'ylab, nima xohlayapsiz, natijasini yozishingiz kerak. Eksperiment qilgandan keyin nima bo'ldi, qanaqa natija kelganini o'shani ko'rish kerak. Ham uni solishtirishingiz kerak. Agar shu o'ylayotgan narsa, ibotgan narsa to'g'ri bo'lsa, значит, to'g'ri qilyapsiz. Keyin yana bitta narsa bor. O'zgarayotganda bugungi kunga qilinyapti. Masalan, mana hozir nima bo'layotgan bo'lsa, hozir bugun situatsiyaga qarab o'zgartiriladi. Ertaga boshqa vaziyat bo'lishi mumkin. O'shanga ertaga yana bir marta o'zgartirishga to'g'ri keladi. Indinga balki 3-chi marta o'zgartirish kerak. Kaizen o'z nomi bilan Kaizenda neprerivni, O'shanga neprerivni. Ikkita variant o'zi bor. Yoki yangi abonent olishingiz mumkin, yangi xodim olishingiz mumkin. Bu kabi investitsiya tarafiga deyiladi. U bittada ancha ketib qoladi. Lekin Kaizenni xuddi shu o'ringa chiqsa bo'ladi, lekin har kuni ozgina qilib o'shanga o'ringa chiqsa bo'ladi. Hatto Everestga ham qadamma-qadam chiqilgan, rekord qayd etilgan, samolyotda, vertolyotda chiqqan narsa qayd etilmagan deydi. Bu ham o'sha kompaniyada samaradorlik qadam-qadam bilan chiqsa juda muhim. Yana bitta narsa, bitta premyer bermoqchi edim, mana shu xodim to'g'risida so'radingiz. Bitta kompaniya krem chiqaryapti. Krem chiqaryapti, lekin oborudovaniye yaxshi ishlamayapti, bir xil tubiklar bo'sh chiqyapti. Shu juda ko'p pretenziyalar edi klientlardan va juda reklamatsiyalar ko'p edi. Ular shu reklamatsiya yo'q bo'lsin deb nima qilgan bo'lsa ham hech narsa o'xshamayapti. Oxirida chaqirishdi konsultantlarni, konsultantni aylanib chiqdi, ko'rdi производствоni, bitta o'sha variantni berishdiki, oxirida liniyadan chiqayotganda bitta zo'r yaxshi vesili tarozaga qo'yib, grammli o'lchi degan qimmat tarozani har bitta tubikka agar grammi, masalan, 1 gramm ozgina farqi bo'lsa ham liniya to'xtatardi. O'sha kelib xodimi o'sha tubikni olib tashlash kerak edi. Qo'yishdi, tekshirishdi, falonchi pul olishdi. Bu ham narsa qilish uchun ancha-muncha pul ketib qoldi. Boshida boshlashdi, zo'r liniya ishlayapti. Hamma klientlar xursand. Keyin bir paytdan keyin rahbari bir ko'rmoqchi edi, qanaqa ishlayapti, endi narekaniyalar yo'q. Qarasa, boshida liniya to'xtatdi, hozir to'xtamayapti. Nimaga ekan to'xtamayapti, nima bo'ldi? Nima o'zgarishlar bo'ldi? O'sha liniya oldiga borsa, o'sha yerda liniyada ishlayotgan xodim bitta arzimagan kichkina ventilyator olib kelibdi. 20 dollar turgan ventilyator, shunda qo'yib qo'ydi. Chiqayotgan tubiklarni bo'sh bo'lsa, shu ventilyator tushayotdi. Bo'ldi. Rahbar so'radi, nima shunaqa qilding?
Ama can getirdi. Başka joyda bo'lsam, liniya uchib qolsa yugurib borib, o'sha tubikni olib tushishim kerak edi. O'shanga nima qilsam bo'ladi, shu ventilyatorni qo'yib qo'ydim, bo'sh tubiklarni tashlagan, o'sha hammasi to'liq chiqib ketayotdi, liniya to'xtamayapti. Bu degani kontrol qaytdi, OTK. OTK'si bu joydagi ideyasi, deb bu bo'ladi. Joydagi ideyasi va ideya narxi atigi $20. Buni necha ming dollar bo'lib ishlatdi. Farosat. Вот mana shu degani qaytdi deganda, mana shu degani har bitta xodim o'sha yerda ishlayotgan xodimni qattanga yaxshiroq bo'ladi, nima qilsa bo'ladi. O'sha xodimni eshitsangiz, kimdir to'g'ri fikr beradi, kimdir boshqa fikr berishi mumkin, kimdir spetsialni yomon fikr berishi mumkin. Lekin shu komissiya o'tirib, ko'rib, chiqib bitta nimasi topsa, yana bir narsaga keladiki, men xulosaga boramanki, muvaffaqiyat yoki mag'lubiyat omili rahbarlarni xodimga bo'lgan munosabatidan kelib chiqib ham jon kuydirishligi juda katta omil bor. Faqat rahbarlar bor, yana chalnikdi durak deydi, saniki maniki, maniki maniki deydi, xodimlarning dilini og'ritadi. Keyin sen menga pul beraman deb imitatsiya qotgan bo'lsa, men ishlayman degan imitatsiyani olasan degan ma'noda jon kuydirishlar, yoshashni qaytishlar bugun holatlar ham ishlatadi. Azizlar, siz ham mana o'zingizning kompaniyangizda raqobatda zo'r bo'lish uchun kompaniyangiz muhitida samaradorlikka oshish uchun har bitta xodim o'zini uchastkasida mehr bilan yondashish uchun qaysi omillar muhim deb o'ylaysiz? Nima qilsa kompaniyamda har bir xodim o'zini bir hali baraka topadigan, rizqim bir halol ishlaydigan internetchilik, kaizenchilik. Davron aka bilan hozir gapiryapmiz, yana internetimiz qotyapti. Yo, ketdimi? Ketdi. Bo'l. Ketayotgan bo'lsa, demak Davron aka, men bir shu savolni boshlagan edim. Rus tilida men o'zi bir kvadrantimiz bor edi. Хочу, не хочу, могу, не могу. Xohlayman, xohlamayman, bilaman, bilmayman yoki qila olaman, qila olmayman deydigan kriteriya bor. Ko'pincha ikkita narsa bilan yo bilmaganlik uchun yo xohlamaganlik uchun сопротивление bo'ladi. Demek nima qilsak ham rahbar, ham jamoa xachu maguga keladi. Hozir aytayotdingiz, ideal javob yo'q, lekin har xil keyslar bor, har xil yechimlar bor. Shunga fikringizni bildirsangiz. Shu rahbar o'zini o'z asosidan ko'rsatsa, o'z asosidan xachu, magu, ne xachudan xachuga qilib, ne magudan maguga qilib qilsa, qolganlar ham o'shanga sekin tortib boriladi. Primerlar bu sal primer berish qiyinroq, chunki har bir o'sha korxonani endi bu keys keltiring, chunki silliq bo'lmaydi-ku sizlar borgan konsalting qiladigan joylar, to'g'rimi? Yo, shuna borsangiz tilla silliq chachon bo'lmaydi, lekin bu savolga ideal javob yo'q. Tavsiyalar bor. Biz borganimizda har doim aytamiz, agar kimdir xohlamasa yoki o'zgara olmasa, yana bir marta bo'shamaysiz, bo'shatmaysiz, chunki bu o'sha bir xil paytda boshida bo'lishi mumkin. Keyinchalik odam o'zgarmasa, o'zini iloj nima qilasiz? Lekin boshida shu qilolmagani uchun yoki o'zini ish o'rinni bo'sh bo'lgani uchun o'shanga bo'shatmaysiz. Boshqa ish o'rni beriladi. Chunki yaratayotgan o'sha ishlayotganda bitta o'rin joyi bo'sh bo'lsa, u odamni boshqa narsa qilishi mumkin. Balki boshqa narsa undan zo'r chiqishi mumkin. O'shanga bu juda complicated question deyiladi. Hasanga shu savolga siz bilan. Men o'zim fikrim bor azizlar, mana bir paytlar Printus korxonasi bizani oilaviy biznesimizda ofis markt poligrafiya yo'nalishi bir paytlar xodimlarimiz ruchnoy переплёт qilardi, ruchnoy lista podbor qilardi, ruchnoy brashuratorlarda ishlardi. Hozir bir soatda qiladigan ishimizni hozir gapirdimda qiladigan ishlarimiz.
O'sha payt 2 hafta qilardik. Shunchalik hozir yangi texnologiya. 10 ta xodim ishlardi. Qishda polni masalan ammamga berib 25 ta domrabotnichani ish bilan ta'minlaydigan ishlarimizni kechasi kunduzi olib 5 ming ta kalendar projena qilish kerak, lista podbor qilish kerak deydigan ishimizni hozir bitta stanok o'zi 1 soatda qilib tashlaydi. Bir hafta 2 hafta ishlar. Lekin o'sha payt 50 ta xodim bo'lgan bo'lsa, hozir 150 ta xodim bor. Qarang, xodimingiz yaxshi bo'lsa, sen oddiy qo'lda qilayotgan, qiynalayotgan ishni bir kunda 1000 tani zo'rga qilayotgan bo'lsang, 1 soatda 1000 tani o'ynab kulib qilasan degan savolni ko'rsatsangiz, u men o'sar ekanman. O'zbekistondagi eng zo'r xodimlardan, eng zo'r hali nima deydi? Nima asbobi yaxshi bo'lsa, ishini ham samarasi yaxshi bo'ladi deydigandek natijani ko'rsatib bersangiz, u maza qiladi. Eng asosiy katta muvaffaqiyat omillaridan biri bu kommunikatsiya. Holat o'zgarmaydi, munosabat o'zgaradi. Kimni uvolit qilish kerak? Men bu brashuratorni qilib yurgan odam emas. Bu loyalni xodim bo'lsa, buni o'stirish kerak. Sistemaga o'zgarishga to'siq qiladigan insonlarni o'shalarni uvolit qilsangiz, haqqingiz ketmaydi. To'g'rimi men nazarimda? Agar saprativlikni qilsa, o'zgarishga moyil bo'lmasa, ular o'zgaraman desa yaxshi. Men chunki o'zimda ham qattadir bo'lganda men aytardim. Og'ayni, nima uchun o'chin? Ne xohlaysiz? Agar sen haqiqiy muammo bo'layotgan bo'lsang, mashina yaxshi yurmayotgan bo'lsa, rol bilan sidinni o'rtasidagi prokladkani almashtiraman dedi. Chunki o'sha mashinani avariya qiladigan, o'sha mashinani chuqurga haydaydigan. O'shaning uchun ularga bu narsani menimcha ongli yetkazishimiz kerak. Chunki u tushunmasa kompaniyani bor to'at ibodatini yo'qqa chiqaradi. To'g'rimi? Yana bitta narsa qo'shmoqchi etmoqchidim. Mesela hoz ettiz, har xil laboratoriyada shu ishlayotgan odamni boshqa narsa ham qisa bo'ladi. Bitta yana instrumenti bor, matritsa navkov deganini. Mesela ishlab chiqarayotganda 4 ta, 5 ta, 10 ta har xil производственный sikllarni yoki oborudovaniya bo'lsa, mesela kimdir bitta oborudovaniya ishlayotgan bo'lsa, u boshqa oborudovaniya ham o'rganishi mumkin. Tepatar. O'rgansa, ularga ortiqchasi oylikmi yoki bonus sifatida berish mumkin. Ham o'zi o'rgansa u bitta narsa, ham ustoz bo'lib boshqani o'rgatsa ikkinchi narsa, как бы ikkinchi uravn. Shu qancha ko'p oborudovaniya bilsa, bu degani o'zini qiymatini oshadi. Qadri oshadi, korxona kerakligi oshadi. Korxona kerakligi. Chunki masalan kimdir kasal bo'lib qolsa, o'rniga chiqib shu oborudovaniyani ishlashi mumkin. Как бы zayin-zayin ko'payadi. Korxona uchun bu ham juda muhim, chunki ularda уже yana predskazum bo'lyapti-da, kimdir kasal bo'lib qolsa, boshqa odam ishlashi mumkin. U odamga narxi ham oshadi, chunki ko'proq narsa bo'ladi. Karyera qilish mumkin. Boshqa joyga ham o'tsa ham, u o'zini ham baribir ko'proq narsa biladi, o'ziga investitsiya qilyapti. Tushunarli. Davron aka, mana men yoki Husan aka yoki yana deylik bizani ko'rayotgan korxonalarni ichida xarizmasi kuchli bo'lgan nimalar bor? Har doim o'zgarishga ochiq bo'lgan tadbirkorlar bor deylik. Bo'ldi, Davron aka, bir joni hisobasi mana hashtag audit deb yozaman ko'rsatuv tugagandan keyin. Ko'rsatuvdan keyin yozaman, mana soham mebelda. Yo mani soham pitsada, yo mani soham deylu uslugida, boshqada. Telefonim ham naqa yoki deylu Davron aka aloqada, lichkada aloqada, aloqaga chiqinglar degan ma'noda chiqishadi. Audit qilib berasiz. Men ishonaman, xodimlarimga aytsam, top menejerlarim qo'llab-quvvatlaydi. Menejerlarim qo'llab-quvvatlaydi. Baraka topsin, prezidentim nachalnigi menga loyalni. Uka jonim, seni ishingni yaxshi qilib berishga men yordam beraman. O'zimni vaqtim yo'qdi, seni aqling yetmadi, vaqting yetmadi. Yaxshi mutaxassis jalb qilaman. Shu jarayon qanday bo'ladi? Men siz bilan bitta suhbat qilgandan keyin, keyin kim bilan suhbat qilasiz? Qanday audit qilasiz? Qancha vaqt oladi? U nimaga bog'liq bo'ladi? Korxonaga bog'liq bo'ladi. Lekin albatta komanda qilinadi. Xo'p, top menejerlar bilan uchrashasiz. Top menejer bilan uchrashasiz. Ular bo'llarni aytadi. Bo'lla aytish mumkin yoki analiz qilib shundan chiqishi mumkin. Asosiy ishi top menejer bo'lla o'zi biladi. O'zi bo'lla aytib, o'shanga keyin yo balki men bo'limni bilmayman, lekin ertaga bir kun emas, bir kun menga saqirga nomzod bo'lib turgandirman. Kelib anasi qilib deyman. Audit qotganda ham aytish mumkin. Mana shunaqa variantda biz ko'rayotgan narsamiz. Ular o'sha hal qilinadi, qaysi biri ularga muhimroq bo'ladi. Lekin obligatsiyali xodimlarning ichida o'rgatiladi, o'zlarining xodimlarini oxirigacha. Yo, mana siz keldingiz, mana audit qildingiz, diagnostika qildingiz, keyin menga tavsiya berasiz. Diagnostika qancha vaqt ketadi?
har xil bo'lishi mumkin. Bir kun, bir hafta, bir oy, bir yil. Yo, 2-3 hafta vaqt ketadi. 2-3 hafta katta kichikligidan, zadachadan kelib chiqqan holda suhbat jarayonida siz mana proizvodstvoga kirasiz, 2-3 kun analiz qilasiz. Rekom adil prodajimga yoki proizvodstvomga yoki skladimga boshqaga bir ko'rasizda, Hasan aka, mana bu skladingizda mana bitta samaradorlik qilsa bo'ladi. Proizvodstvingizda mana qilsa bo'ladi. Mana buni kirganda shunda ko'zga tashlanib turdi. Buni bundan emas, bunda qilsa bo'ladi deb aytasan. Uzr, men bitta sal boshqacha bo'ldi. Masalan, bitta mamont qilsa bo'ladi, mamont qilsa bo'ladi degan narsa yo'q. O'zi любой joyda qilsa bo'ladi. Bu yerda savol qaysi ko'proq siz aytayotganingiz yo bo'l yo uski gorlishka. O'shani birinchi bo'lib o'shani qilinadi. Obichni agar o'sha yaxshi qiladigan bo'lsa, oxirida kompaniya ichida uski gorlishka qolmaydi. Kompaniya tashqari chiqadi. Yo rinokka bog'lanadi yoki poставщик bilan bog'lanadi. Zo'r. Mana mana shu Kaizen kompaniyaning ichidagi uski gorlishka yoki tron bilan topib, o'shani ustranat qiladigan bir yechim ekanda. Shunaqa. Xo'p, mana audit qilgandan keyin keyin siz aytasiz, buni mana bunaqa qilsa, kamida bir oy yoki bir yillik ustida ishlasangiz, mana shu n period xuddi kapitalni solib yoki bir oy lichini qilsangiz, mana bu muammoyingiz siz bezovta qilish tugaydi degan narsa keladi kompaniyada. Shunaqa. Zo'r, Husan aka. Ha, bu yerda muxlislar baribir unda ko'rgandan keyin shoshmang, bir Davron akamning suhbatlarini olsak bo'lar ekan. Bizani kompaniyani o'sha audit qilsalar, boshqa qilsalar, keyin so'raganda aybi navolarni qayerdan bilamiz. Efirda ayta olamanmi? Alohida aloqaga chiqishimiz kerakmi? Hammaga bog'liq individualmi? Soat baymi, kun baymi, oy baymi, rezultat baymi? Proyekt baymi? Taxminan o'shalar bo'yicha ma'lumot bo'lsa, yaxshi bo'lardi ishda. Efirdan keyin murojaat qilishsa, javob beramiz. Hurmatli do'stlar, hozir bir hali uzildimi, uzilmadimi yana bir marta qaytarish sifatida aytamiz. #audit deb yozinglar. Ko'rsatuv tugagandan keyin shu videoni tagida, kommentda #audit Davron aka, soham mebel. 10 ishchim bor. Bir nimamiz bor deb qanaqadir 3-4 ta o'zingizlar kompaniyangizda qisqacha yozsanglar, Davron aka balkim bizani bir eng yaxshi savol egasiga yoki eng yaxshi bilmayman, insight egasiga yoki o'zimga qiziq degan soha bo'lsa, o'zingizga soha bo'lgan nimalarga bizani muxlislarga bir kompliment sifatida bepul audit qilish imkoniyati bo'lsa, o'zingiz tanlaysiz. Bitta kompaniyami, 3 ta kompaniyami imkoniyatingizdan kelib chiqib shu narsani qilib berish imkoniyati bo'ladimi? Albatta, bo'ladi. Mana xudo xolasa #auditni yozasiz, kompaniyangizni yozasiz, zo'r insightingizmi, savolingizmi, yo'q muammoingizdagi muammo. Ha, mana bu muammo bor, shu muammoga yechim bera olasiz. Mana masalan, meni adio prodajim uncha muammo emas. Meni rahbar sifatida, biznes egasi sifatida shu ertangi kun meni g'amga soladi degan joyim bir oydan keyin производством tufayli ulgurib beradimi yo'q 700 so'mlik savdani usloniga средний объём 100 so'm bo'lsa 700 so'mlik поток keladi deyapman 100% bo'lsa 700 200 so'm 300 so'mdan u yoqqa torta olmayapti. Men ne ish pul 7 barobar ko'proq средний 100% zagruzka 7 barobar ko'proqga keladigan объёмni ola olmayapman. Okey, joni hisobimiz bitta kompaniyani audit qilib bering. Dekis kompaniyasini xodimlari ko'rayotgan bo'lsa, audit yozinglar yoki men oldindan #audit Dekis biznes podarkalar sohasi sklad yoki proizvodstvo dedim. Ha, zo'r. Mana Dekis portfoliyasini ertaga Davron aka, Hasan aka tavsiya qilasizmi desa, endi og'ayni sifatida yaxshi ko'raman, audit qilganlardan keyin tavsiya qilish yoki qilmasligini aytaman deb ambassador sifatida pichoqni o'zimizga ham tiqamiz. Men o'zimiz aqlli bo'lishimizga qaramay, hattoki Dekis uchun ham tajribali soha vakillari uchun ham bizani ko'zimizga ko'rinmagan kamchiliklar bo'yicha kelib, mana biznesimni egalari bor, rahbarlari bor, top menejerlar bor, ishlab chiqarishdagi xodimlar bor, kirib ko'rib bersalar, balkim bu sezonda 100 so'mlik narsa 200 so'm, 300 so'm emas, 400 so'mlik absolyut qila olsam, ey gapi yo'q, baraka topganman Davron akamdan desam, ajab emas. En faktida 250 mingga yaqin muxlis bor. 250 ga yaqin tadbirkor do'stlarimiz kel, Hasan aka tavsiya qilasizmi desa, xudo xohlasa men ishlaganman, baraka topganman desam, ajab emas, shunda yorug' yuz bilan tavsiya qilamiz. Endi 250 mingta potensial muxlisdan bir yilda nechta kompaniyani kisranalik capacity-lar deydi-ku. O'zingizlarni. Nechtagacha proyekt absolyut qila olasiz? Bizada partnerimiz bor. Aha. Rossiyadan degan Arsenal Uspexa degan kompaniya bor. Bir xil proyektlar birga qilishimiz mumkin. Ulardan ham juda ko'p tajriba bor. Ham masalan, katta kompaniyadan Gazprom nez bilan ishlashadi. U ham juda tajribasi ko'p,
yaxshi komandalar bor. O'sha endi Gazprom neftdagi narxlar ham Gazprom neft bo'ladi-da bizga oddiy tadbirkor muammosini yechadigan tariflik masalan 10 tami, 100 tami muxlis chiqdi edi Davron aka-da. Infaktordan keyin menga yoqib qoldingiz. Kelinsa realni bu yerdagi hali ichki komanda o'zingiz bottlenekingiz bor hozir aytdingiz-ku. Biz Husan aka bilan aytamiz. Bir oyda maksimum 2 ta yoki eng ko'p 3 ta proyekt olamiz. Kelishadi shaxsiy konsaltingiz, sodan boshlamoqchiman. Strategiyamni rivojlantirmoqchiman yoki sodanni audit qilib bering. Xavfsizligimni, kadrimni, finansimni, strategiyamni, boshqa-boshqa ishlarimni audit qilib beringsa, xohlagan taqdirda ham bitta, ikkita, maksimum uchtadan ko'p narsa olmaymiz. O'shuning uchun narximiz qimmat deymiz. Siz sizlarda ham o'sha narsani bilsak, hatto mana Kaizen qilib, mana bu protseslarimizni yaxshi qilganmiz, haftada 7 kun ko'rsatuv tashkil qila olamiz. O'zimiz bilan o'zimizsiz. Lekin konsalting proyekti uzoq bilan oyda 2-3 ta o'zimizga yoqqan, foydamiz yetishimizga ko'zimiz yetsa, o'zimiz zavq olsakkina qilamiz. Bo'lsa shunaqa oyiga 7 ta. Demak, oyiga uzoq bilan 2-3 ta kompaniyani audit qilib, yana ko'rib olamizki, qapa bo'lish imkoniyatlari bor ekan. Narx-navolarni menimcha ko'rishganingizda muammolaringiz zadachilar. Javohirga iltimos qilamiz. Boya Davron akamning kompaniyalarining telefoni bor edi. Telegram saytlari bor edi. Hozir suhbat jarayonida o'shani kommentariyada ham, opisaniyada ham, e-cover ko'rinishida ham qo'yinglar. Apple audit imkoni bor. Nasib qilganmiz, sababchi bo'lsak, ya Hasanaga baraka topdim desanglar ham keyinchalik kommentariyangiz. Endi ni qoyib suchi Davron aka bilan bog'lanmanglar. Yaxshi odam emas ekan desanglar ham bir o'ziga xos bir shu sohadagi yaxshi mutaxassislar haqida bir feedback olish imkoni bo'ladi. Mazza Rafaz do'stimiz yozyaptilar. Savol yetkazib berish san'atingizga qoyil Husan aka, gap bo'lish mumkin emas. Bu ham Kaizenda sekin-sekin o'rganganmiz. Nima qilsak auditoriyamiz ko'ngliga yoqadi? Nima qilsak auditoriya zek qolmaydi. Bu ham aslida Kaizen. Har kuni Hasan aka, Husan aka mana bunaqa efirga chiqib olib, minglab inson bilan gapirishni bir kunda o'rganib qolmagan. Yana bekorga nima qilmayman, klient nuqtai nazaridan pichoqni o'zimga solib shunaqa savollar beraman-da. Ertaga keldingiz Dexga, mana birinchi Dexdagi bitta audit uchun aniq, xudo xolasa. Keldingiz, men bilan gaplashdingiz, top menejerlar bilan gaplashdingiz, 2 kunmi, 3 kunmi, 4 kunmi, keyin Hasan aka mana bunaqa tavsiyalar bor. Mamlaka ishlanadi, mamlaka o'rgatamiz, mamlaka o'zgartiramiz, bolalar polnima aytgan narsani qilsak, mamlaka samaradorlikka chiqasizlar deb tavsiyalarni berasiz-da, to'g'rimi menga? Menga yoki masalan menga mavjudi detail sifatida ham mana Davron aka bilan gaplashinglar. Uchli detailim, xudo xolisa aytganingizdek sizga moyil bo'lsa, Baxtiyor top menejerlarim, Sherzod top menejerlarim, proizvodstvo starshilari, boshqalari, skladdagilari top nimalar moyil bo'lsa, mundoq kelib siz bilan ko'rsangiz, siz zavq olib ishlasangiz, Hasan aka, yo yaxshi bolalar zo'r ekan deysiz, men aytganlarimni qildim, men uchun ham yaxshi portfolio bo'ldingiz. Mabodo Hasan aka, men bu yerda chiroyli gapiryapsiz-ku, bolalaringiz aniq ekan, o'zi yaxshi, sapratibleni bor ekan, bu narsaga inobatga oling deysiz, biz uni ham qabul qilamiz. Bizga rekomendatsiya beramiz. Ha, shu bizga juda muhim, chunki men aytaman Erkin aka, vaqt o'tibsizlar, tanishingizot pulingiz zo'r bo'lishi uchun, yaxshi KPI olishingiz uchun masalaga yaxshi odam olib kelyapman deyman. Xodimlarim oylikdan ko'ra KPI 10 barobar, 100 barobar ko'proq oladi ba'zi. 100 so'm oylik bo'lsa 1000 so'm, 2000 so'm, 5000 so'mgacha 50 barobar ko'proq KPI oladi-da, tushunasizmi? Ba'zida o'shaning uchun ular yanada KPI'imiz zo'r bo'lsa, samaradorligimni oshib bersa, chunki proizvodstvoda bitta oddiy masalan tamponni pechat soatiga 3000 ta qiladi, bir kunda 8 soat ishlasa 24 ming ta qilish mumkin. Bir kunda maksimum vibrobotkiz 7000 ta 8000 ta produksiya chiqaradi. Aytaman, balkim o'sha boyagi atrofdagi narsamdir. 16 ta stanogim atrofiga kelib, bunday auditini qilib bersinlar. Bo'ldi, choponni ham kiygizir, baraka topsang, komplimentini ham qil. Davron aka bizani yaxshi klientimiz. Jamtalik voucherni ber, baraka topganingdan keyin pulini ber, xizmatini qil, chaqir, jamla, lekin ertaga ana yerda proizvodstvoda 100 tadan ko'p klient ola olmadim degandan ko'ra bottleneck top olgin degan bo'lim bor. Shunaqa tavsiyalar bilan qilsa bo'ladi. Keyin uni vnedrenisi, obuchensi odatda qancha vaqt ketadi? Men prosta ustanovkani bilishim kerakmi? O'zi audit tez bo'ladi degan narsa, chunki bir ko'rib nima qilgan, lekin shu внедрение xodimlarni o'rgatish kerak. Keyin boshida etudan bitta xodim rahbar bo'lishi kerak, shu rahbam avtoriteti. Avtoriteti u как бы nima deyiladi? Driver. Driver deyiladi, shu o'zgarishni har doim shu narsaga mas'ul bo'lish kerak, davlatga qilib ham u ketma-ket pasan bo'lish kerak. Masalan, bir marta kelib, bir marta o'rgatib, o'shandan ko'p narsa o'zgarmaydi, lekin har doim masalan, har oy deylik yo har kvartal o'zgarishli bo'lib tursa, o'shandan bo'ladi.
İ bize kelip o'rgatayotganlarsa mesela bugün bir narsa o'rgatish mumkin. Keyingi galga kelganda ikkinchi narsa o'rgatish mumkin. Mesela bu bir martalik narsa emas. Asosiy agar siz harakatdan o'zgarmoqchi bo'lsangiz bu davomli ketaveradi. Çünkü mesela her türlü instrumentler var. Mesela siz bu etotkeni stanok polonchi narsa qila oladi, pa facto mashina qilyapti. Ko'p narsaga bog'langan bo'lishi mumkin. Agar o'shani ham narsa yechilsa, mesela bistre penaltka degan narsa bor. Penaltka qilyotganingizda upakovka bittada bo'lish kerak. O'sha ham narsa sekin-sekin o'rgatilsa, o'shandan bo'ladi. Keyin yana bitta narsa bor. Bu kazinni любой o'rinda hisob oladi. Makro o'rinda, masalan, общий площадке qarab hisob oladi. Mini o'rinda hisob oladi, mikro o'rinda. Zoom in, zoom out. Zoom in, zoom out. Xuddi shu narsani stanokdami yoki qaysidir mahsulotdami yoki nimaga o'shanga hisob oladi. Zadachaga qarab. Endi shu qilinadigan natija o'zi birlamchi maqsad menimcha shu nima qilsam ishim o'sha gapdi 100 so'm so'dam 200 so'm bo'ladi ya'ni 1000 ta insonga emas 10 ming ta insonga mana kompaniya xizmat qiladi shuni orqasidan so'damiz oshadi daromadimiz oshadi xodimimiz oyligi ham sharoitimiz ham zo'rroq bo'ladi deydigan birlamchi niyat turibdi to'g'rimi Hasan aka vaqtimiz 11 bo'lib qopti. Bu degani 2 soat vaqtimiz juda tez o'tib qopti. Endi oradagi 2-3 ta uzilishlar bilan. Men bo'lmasam oxirgi yana 1-2 ta kommentlarni o'qsam, muxlislarimizdan yaxshi kommentlar kelyapti. Dilshod Mirza Ahmedov 4 ta 5 ta mana kommentlarni yozibdilar. Men ketma-ket o'qiraman. Rahbarlarning aksari bir tinga olmaydi xodimlarni. Bir xillari sharoit qilib u yerda tursin, so'rashgisi ham kelmaydi. Hechini fikrini eshitmaydi, eshitsa ham qilmaydi. Sababi obro'si tushib qoladi. Shu narsalarni o'zgartirish kerak. Ishchiga muomala qilib, qo'ldan kelgancha yordam bersa, rahbar shunda ham norozi bo'lsa, ishchi albatta nobob bitta. Xo'p, davomini uzilib qoldi hozir. Agar ruxsat bersangiz, hozir oxirigacha o'qib bering, maylimi? Xo'p, endi mana musulmon bo'lmagan Yevropani shuncha davlati rivojlanib ketdi. Qisqa muddatda. Xo'p, 50 yil deb olaylik uzog'i. Mani fikrim ularda ishchi bilan rahbar munosabati to'g'ri tashkil qilingan. Ishchi o'zini darajasida oylik olmaydi. Mutaxassislarni nazarda tutolmaydi. O'shaning uchun hamma chetda mutaxassis ham. Hech nimani bilmaydigani ham. Va oxirgi kommentlari. Umumiy shuncha gapimga savol olaylar. Shu tempda ketsak necha yilda rivojlanib olamiz? Yoki kaizen bizda rivojlansa qancha vaqtda taxminan rivojlanish bo'ladi deb mana. Bitta misol keltirmoqchi edim. Masalan mana biz ishlaymiz har xil kompaniyalar bilan. Ikkita kompaniya. Ikkalasi ham prebilni. Ikkalasi ham yaxshi daromad topishyapti. Lekin bitta kompaniyada uchreditel shu rahbar o'zining xodimlarini ko'taryapti. Yo'l ochyapti, nima yordam kerak bo'lsa yordam beryapti, o'rgatyapti, yo'nalish beryapti. Yo'nalish beryapti. U ham juda ko'p rasxodli bor o'sha nima qilish uchun. Ikkinchi kompaniya tikuchkasi juda katta. Keldi ketdi xodimlar. Srednim olinayotgan xodim 3-4 oy ishlayapti, ketyapti. Lekin u ham kompaniya super prebilni. U ham yaxshi daromad topyapti. Ikkita yo'l. Bu ham ishlayapti. Qaysi biri yaxshiroq, qaysi biri yomonroq kim qanaqa ayta oladi? Bu endi bu har xil bu ishlayotgan shu kompaniya asos qilgan odamga ularga bog'liq. Qanaqa fikrlashi, qanaqa nima qilishi, yo'l tanlashi. Odamlar ham xuddi shunaqa rahbarga bog'lib keyin yig'iladi. Agar to'g'ri odam shunaqa sal qiyinroq kompaniyaga tushsa, u ham tez ketadi. Kimdir qovatdi, bir xillar bor, ko'p yil ishlayotganlar bor. Ну, lekin ular ham hammasi nima bo'lib Butka, как бы звездочка, вода мигалада. Шу компаниям, кем я шоу саду. Тур, кадр я тези хара, вот я тези хара, вода мигалада.
Eng to'g'ri, balkim shunaqadir, u ham natija beradi. Buna bu idealni narsa yo'q, lekin o'sha mana men degan nemis rahbarga, avtokratik rahbarga ham boshini otmasdan chiroyli tizim qilib, bardavom ishlaydigan xodim kerak. Har 3 oyda xodim almashtirilsa, shu so'kkani uchun ham birinchi imkoniyat ketib boraman deydi-da, inson ham bari insonda loyalnost bo'lish kerak. Men senga pul beryapman deb bersa, pul borligi paytda chinichiga qo'yib chidashi mumkin. Agar zo'r mutaxassis bo'lsa, stadioningga ham, direktoringa ham, ikkita baka o'y studiyangga ham ketib boradi zo'r mutaxassis. Talabchan bo'lish kerak yaxshi rahbar. Lider bo'lish kerak. İnsonni izzat nafsiga tegmagan holda mas'uliyat bilan, talabchan bilan tushuntirish kerak. Ukajonim, qilsang mana buni qilgin. Lekin yo'q, yo'qga qarab dilozorlik qilib, hali bir deylik, izzat nafsiga tegib boshqa narsa qilsa, zo'r zo'r talantlar bugun raqobat oshayotgan paytda jon deb boshqa kompaniyaga boradi. O'shaning uchun hali odamlarni ba'zida boya berayotgan savollarda izzat nafsiga tegmaslik kerak birinchidan. Imkon bo'lsa, baraka top. Otangga rahmat. Gapi yo'q, shu san shu futbolni komandaga o'xshab har bir uchastkada ishlayotgan xodimmisan, kompaniya uchun qadrlisan. Men seni qadrlayman, baraka topinglar deb ikki og'iz shirin so'z. İnsan e'tirof uchun, yaxshi gap uchun jonini berib yuboradi. O'shancha azizlar raqobat paytida hali partizanskiy marketing deydi. Unaqa katta mablag'siz, ikki og'iz shirin so'z, puldan tashqari pul bilan topilmaydigan ne materialni yechimlar bor. Yana keyingi savollarga o'tishdan oldin mana xodimlarimiz anons berdi. Anonslarni albatta eslatib o'tamiz. Ertaga rakurs ko'rsatuvida har hafta mana ko'ryapsizlar bir o'ziga xos qaltis mavzularni ko'tarishyapti. Bahs munozarali mavzularni ko'rishyapti. Mana yaqinda nimaydi? Strauss House o'xshagan, Ahmad Boyga o'xshagan, boshqaga o'xshagan yurtdoshlarimiz qancha-qanchasi aldanib ketayotgan yo'nalishlar ko'p. To'g'ri va noto'g'ri sohalarni haqiqatan ham sohani mutaxassislari tahlil qilib ko'zingizga ko'ringan yo ko'rinmagan kamchiliklarni ochib berishadi. Ular sizlarga aytmagan o'zining foydasini ko'zlab prior narsani aytib, chesin narsani gapirmagan mavzularni ochishadi. Payshanba kuni mana juda chiroyli payz oldi. Anonim qo'ng'iroq degan yangi rukunni yo'lga qo'ydik. Bu haftada men bilan mana ukamiz Islombek Ibrohimov birlashib qasanaga ikkinchi sal yo'nalish berib yuborsangiz deyishdi. Kechqurun 9 da emas, 17:00 da payshanba kuni albatta biza anonim qo'ng'iroq loyihasida mana men degan mana men korxonaning egasiman. Million pullarni reklamaga sarflayman. Lekin xodim telefonga javob berayotganda 10 ta murojaat qilgan klientdan 5 tasi qochib ketadimi, 2 tasi qochib ketadimi, 10 tasi qochib ketadimi? Anonim qo'ng'iroq loyihasi orqali kompaniya egalari, kompaniya rahbarlari qilgan butun to'at ibodatni yo'q qovaradigan xodimlarni aniqlab va uni tahlil qilamiz. Hech qaysi korxonani bir yuzini yerga chaplashmas maqsad. Mana mamlaqa qildi, lekin mana shu yerda xato qildi. Shu xodim telefon orqali yaxshi muomala qilganda o'sha oyligi oshardi, KPI oshardi. Kompaniya raqobatchiga klientini qochirmas degan ma'noda telefon qilamiz oldinglarda va o'sha telefondagi savol-javoblarni tahlil qilamiz. Masalan aka, aniq telefon qiladigan ro'yxat bormi yo meni kompaniyamga qilsin deganlar telefonni kommentda qoldirsa bo'ladi. Bugungi ko'rsatuv tugagandan keyin anonim qo'ng'iroq kompaniyasiga meni soham mebel, palonchi kompaniyaman, saytim bu. Menga telefon qilinglar desanglar ikkita narsani yutasiz. Birinchidan shuncha tomosha qilayotgan odamlar kommentariyada reklama bo'ladi. Mebelni kompaniyaning nomini bilib olay dedi. Art Mebel Group Mebel TFMI. Va do'st dushman deganda qani bir duxing bo'lsa ertaga telefonda uyaltirib qo'ymadim, aytib qo'ysangiz ham mayli. Odamlar sizlarning kompaniyalar muomalalarini qanaqa bilinadi? Oka Murad Buildings'ga qiling, oka Navastroyga qiling, oka Sales Doctor'ga qiling, oka Dex o'ziga qiling, oka Deliga qiling. Farqi yo'q. Mana hattoki biz Husan aka bilan kecha yangi obyektimizni qurilishda aytaman, kafelam kerak, tarket ham kerak, eshik ham kerak, lampochka ham kerak, gul ham kerak, pul ham kerak, nima kerak desa hammasiga telefon qilib chiqamiz. O'shaning uchun bemalol o'zingizlarni kommentariyalarni ertaga anonsda yoki eski chiqqan ko'rsatuvda va bugun ko'rsatuvdan keyin anonim qo'ng'iroq 2 ta nuqta o'zimning kompaniyam nomi palonchi, telefonim men bu, soham bu, saytim bu desanglar, biz unda tanish qilamiz. Menga mana shu kompaniya yoqdi. Hozir bular audit qilib bergandek tahlil qilib audit qilib beramiz. Qani kompaniyada mana shu xodim meni zakazchi sifatida ushlab qoldimi, qolmadimi? Qochirdimi, qochirmadimi? O'tgan safargidan farqli o'laroq bir ikkita kamkoslarni darabotga qilib, bir chiroyli mehr bilan audit qilamiz. Juma kun
Juda yana bir yaxshi aktual mavzu bor. Hozir xodimlarimizga bir podkastga qildimki, anonslarni ulgurishmagan bo'lsa, keyin ko'rsatuvlarda qilib boringlar dedim. Aktual professiya SMMshik, targetolog. Shuncha reklama qilaman, shuncha proizvodstvo qilaman, shuncha dizayn qilaman-da, lekin saytimda, Telegramda, Facebookimda, Instagramda, YouTubeimda prosmotrlarim kam. YouTube o'zini-o'zi ko'rsatmayapti. Nima qilsam SEO optimizatsiya qilaman, nima qilsam SMMni to'g'ri tashkil qilaman degan ma'nodagi mavzu yaxshi mutaxassis hammamizga kerak deb bizga murojaat qilishadi. O'zbekistonda SMM bo'yicha targetologlarni tayyorlash bo'yicha yaxshi tajribali kadrlar shu sohadagi mutaxassislar ochgan texnikum degan maktab bor. Hozirga kelib 5 ga yaqin ruscha tilda nimalarni kurslarni tashkil qilishgan va yaqin orada o'zbek tilida kurslarni tashkil qilamiz deb murojaat qilishdi. Albatta ular bilan suhbat qilamiz va shanba kuni har doimgidek o'zimizning varonkada savol-javoblarimiz, yakshanba kuni Xushnudbek savol-javoblar bo'ladi va dushanba kuni top menejer bor. Hasan aka endi reklama bo'ldi. Oxirida mana muxlislarning savoli qachon jonli bo'ladi, sog'indek boraylik deyapti. Alloh nasib qilsa balkim kelasi hafta shanba kuni intensiv formatda, yopiq formatda qilishimiz mumkin. Hozir biz kutib turibmiz, o'sha ruxsat deb qolsa, bizga ham qolsa bugun ham har hafta shu juma kunlik praktikumlarni ham boshlasak deb tayyor bo'lib turibmiz. Endi ehtiyot choralarini qilishimiz kerak, qonunga rioya qilishimiz kerak, muxlislarni ko'yiniga qarashimiz bilan birgalikda o'shaning uchun jonli ijroni xudo xolasa el qatori hozir mana maktablar boshlandi, jumalar boshlandi, boshqalar boshlandi. Ajab emas, bir haftami, ikki haftalarda bo'ldi bu narsalarga, bu sohalarga ham, har qanday o'quv markazlariga ham ruxsat deydigan bir ommaviy javob keladigan bo'lsa, biz ham albatta shu narsani yo'lga qo'yamiz deb kutib turamiz, duo qilib tursanglar, xudo xolasa. Yaxshi xush xabar shundan iboratki, azizlar, praktikumda yuzlab insonlar keladi. Yuzlab insonlar keladigan tadbirlarga ruxsat etsak, ularni ham ochamiz. Sizga qo'yib bersa bir oy oldin ham, ikki oy oldin ham ochardik. Mavzularimiz ko'p, juda ko'p mavzularni tayyorlaganmiz. Lekin Hasan aka yuzlab odam bo'lmasa ham 20 tadir, 30 tadir, ko'proqdir, kamroqdir bir biznes egalari uchun intensivlaringiz bor edi. O'sha qachon bo'ladi deganda, shu intensiv o'zi ham kamida 5-6 zo'r-zo'r temalarimiz bor. Savdo strategiyasining auditi bor. Kecha masalan Xushnudbek nima edi? Shukr aka bilan toqqa borib keldik. Shuna qilayotgan ishlarni aka yaxshi mamdoq qilmaysizlarmi degan narsa o'tdi. Yoki mana asadlikam bilan PPga borgan akalarimizni mundoq ko'ryapman. Insonni o'ziga ko'rinmaydi. Lekin doktor sifatida har kun kasallar bilan ishlab yurganingizda o'zi bilmagan narsa mamdoq qiling deydigandaka o'ziga xos biznes strategiyasini auditi, biznes tijorat bo'limini auditi, biznes marketingini auditi bo'yicha strategiya, STP, boshqa-boshqa auditlar ko'p. O'ziga xos bizning intensiv programmalarimiz bor, afterski u zakriti formatda bo'ladi. U efirda bo'lmaydi, hattoki NDS bo'yicha mavzular bor. Hasan aka, men praktikumda bera olmaydigan savollar bor. Zakriti intensivlar bo'ladimi degan murojaatlar bor. Albatta, zakriti intensivda maksimum 20 ta yoki 30 tadan ko'p odam ola olmaymiz. Hattoki 100 ta odam ketadigan ofisimiz bo'lsa, sharoitimiz bo'lsa, o'sha intensivlarni balkim birinchisini 26-da shanba kun reja qilib turibmiz bitta mavzuni. Xudo xolasi shogirdlarimiz uni ham dizaynini qilib pakovka qiladi. 30 ta odamni kecha anuka anons qilgan ekanmiz, 2-3 ta odam uje yozdirilibdi. Bo'ldi, qanaqa mavzu bo'lishidan qat'iy nazar, bugun bunisimi, ertaga bunisimi, Hasan aka intensivlarga bizani yozib qo'yinglar deb murojaat qilishdi. U qanaqa bo'ladi? Praktikum kechqurun 7-dan 11-gacha bo'lgan bo'lsa, intensiv shanba kuni ertalab 10-dan peshin 1-gacha orada bitta kofe break bilan bo'ladi. Birdan kecha abet bilan peshinni o'qib olgandan keyin yana 2-dan asrgacha 5-gacha yana 2-ta orada kofe break bilan bitta mavzuni ochamiz. Kompaniyamda menda strategiya qanaqa bo'ladi, sizda qanaqa bo'ladi. Biznes egasini rakursidagi kalibram boshqacha, savollar boshqacha. Keyin bularni tahlil qilgandan keyin siz ham o'zingizni ko'rasiz. Chunki har bitta inson o'zining rakursidan o'zining muammosini aytadi va biz buni Husan aka bilan sekin tahlil qilib buni razbor qilib beramiz va strategiyasini qilamiz. Shu bilan bir qatorda interaktiv, intensiv va zakriti klubni formatda shunaqa formatlarni rejaga qo'yganmiz. Bo'lsa ham kelajakda shanba kunlari
ertalab 10 dan kechki payt 5 gacha intensiv formatlarni yo'lga qo'ymoqchimiz. Xudo xolasa bu narsalar yangilik bo'lib qoladigan bo'lsa, albatta YouTube kanalimizda, Telegramda, ijtimoiy tarmoqlarimizda e'lon qilamiz. Kimga qiziq bo'lsa, tayyor bo'lib turinglar. Bot orqali joylar chegaralangan bo'lganligi uchun tez-tez ko'proq biznes egalariga va uzoq bilan top menejer rahbarlarga bo'ladi. Sredni cheki ham nisbatan qimmatroq bo'ladi, lekin u hali milliard, 2 milliard qilaman deydigan insonlar uchun men o'ylaymanki, bir yaxshi mavzularni xudo xolasa bo'lishga harakat qilamiz. Bu monologdan ko'ra ko'proq dialog formati bo'ladi. Hasan aka, endi soatimiz 2 soatdan oshib qopti. Menimcha bugun Davron aka bilan umumiy holda Zoom out seriyasida savollarni ochgan bo'ldik. Davron aka, yakuniy so'zlaringiz. Yo'q, men aytmadim, siz so'radingiz. Siz so'ramagan savollar bo'lsa, kazinda ochilmagan degan temalaringizni aytib oling va yakuniy fikrlaringizni ayting. Ama birinchi bo'lib sizga rahmat demoqchiman. İkinci, ama kichkina sovg'a ham olib keldim. O'zimiz yozgan kitobimiz bor. Savdo palatasi bilan birga, Jazet bilan birga chiqqan. Shu ko'rsatdan keyin sizga podar qilaman. Kaizen. Kaizen bo'yicha. Bo'ldi, mana Kaizen sektor kutubxonasida Kaizenning kitobi bo'ladi, xudo xolasa. Shaxsiy o'zingiz haftasiz kelgan. Balkim bir muxlislarimizga eng yaxshi bugungi ko'rsatuvdagi insight egalariga, savol egalariga menimcha shu sovg'angizni ulashsak yomon bo'lmaydi, xudo xolasa. Bo'ladi. Bo'ldi, mana shu ko'rsatuvimiz. Bitta kitob Infactory, bitta kitob sizlarning kitobingizlar bo'lishi mumkin. Bugungi ko'rsatuvdan, bugungi mavzuda mana bu insightni oldim, o'zi uchun mana bu narsani oldim deb ko'rsatuv tugagandan keyin kommentariyalarda yozsanglar, Davron aka, mana bu savol yoqdi. 10 mingta prosmotrga ega bo'lgan kuni Davron aka kommentariy ko'rinishda mana shu savolni egasiga mendan kompliment deb kitobni yozdi. Time lapse qilasizlar, 16-minut 42 sekundda Davron akamni mana bu gaplari yoqdi. Yoki Hasan akamni 36-minutdagi ta'riflari yoqdi. Eng zo'r komment egalariga mana shu ko'rsatuvimiz 10 mingga ega bo'lgan kuni Davron aka o'zlari aniqlab, har bitta savolingizga ham Davron aka manfaatdorlar, albatta qo'llardan kelgancha javob berib turarlar. Bemalol kommentlarda ham savolingizni yozishingiz mumkin. Yakuniy so'zlaringiz bo'lmasa, xayrlashib qo'yaramiz. Rahmat kattakon. Sog' bo'ling. Azizlar, bugun bitta dona bo'lsa ham ko'nglingizga to'ladigan savolga javob topgan bo'lsangizlar, mana bizlar orqamizda kamida 10ga yaqin shogirdlar. Infactory jamoasi hozir efirdan tashqari upakovka qilgan, dizayn qilgan, reja qilgan, montaj qilgan, boshqa-boshqa SMMda prodjeni ishlarida ishlagan xodimlarimiz, demak bugun ham o'ziga xos Kaizenning natijasi samarali bir ishlarni amalga oshirdi va yorug' yuz bilan bugungi kunni ham o'tkazdik deb bemalol aytgan bo'lamiz. Alloh sizlarni ham ishlarini barakasini bersin. Yuzingizlar yorug' bo'lsin, sohadagi lider kompaniyalardan bo'lib yutuqlaringiz zo'r bo'lganda sizlarning xursandchiligingizga yaqinlar qatorida Infactory loyihasi ham ko'rib xursand bo'lishni Alloh nasib qilsin. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr. Ertaga albatta rakurs ko'rsatuvini ko'ringlar. Xudo xolisa juda qizg'in mavzu bo'ladi. Qani Karal Kaltsisi bu mo'jizami deydigan ma'noda hozir Beverly deydigan kompaniyani bu rakursdan bir tahlil fikrlarini bildirishadi. Sababi ularni o'zlarining kanalida ular bir tomonlama fikr berilsa, ular aytmaydigan gaplarni bu yoqdan ham eshitib, tahlil tafakkur qilish imkoniyatingiz bo'ladi. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Rahmat Davron aka. Rahmat Ahmad Davron. Salomat bo'linglar. Ajoyib.